Azon TV reklama bo'limining telefon raqami 97 bilan 769 66 66. Assalomu alaykum hurmatli Azon TV muxlislari, Fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda. Demak, kun hisobidan 3-chi soni, biz bundan albatta xursandmiz. Demak, muxlislarga bu qiziq bo'lyapti. Berilayotgan fikrlar, mulohazalar, biz bundan albatta xursandmiz. Demak, diktatorlar mavzusini davom ettiramiz. Tabii studiyamizda tarixchi Ixtiyor Esonov. Assalomu alaykum Ixtiyor aka. Va alaykum assalom. Ko'p sonli muxlislarning talabiga binoan bu taklif ham emas. Chunki undan avvalgi diktator yoki sarkardalarni tanishtirganimizdan keyin shunday bir so'rov bo'ldiki, bizga yaqinroq bo'lganlarni ham bir aytib o'tingki, biz bilaylik ular aslida o'zi kim bo'lgan, daho bo'lganmi yoki bir shunchaki yovuz inson bo'lganmi, mana shular haqida. Va biz o'zi Lenindan ham boshlamoqchi edik, lekin ko'proq yovuzlik qilgan inson bor, bu Stalin. Shu haqida siz bilan suhbatlashmoqchimiz. Demak, hurmatli muxlislar, biz birinchi qism, ikkinchi qism demadik, chunki avvalgilarda biz qismlar qo'yamiz deb ko'p adashyapmiz. Masalan, Gitlerda juda ko'p adashdik. Uni bir kursuda tugatamiz, 2-3. Shuning uchun biz qism qo'ymaymiz, yetib borgan joyigacha. Ya'ni bugun biz qaysi qismini muhokama qila olsak, shu joygacha boramiz. Chunki diktatorlar ham oddiy insonlar emas. Ularning yovuzliklarini sanab o'tishga ko'rsatuvning vaqti ayrim hollarda yetmayapti. Nega biz ularni muhokama qilyapmiz? Ayniqsa Stalin, mana bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi Stalin. Bugun qandaydir unga yana bir o'zgacha bir hurmat bilan qaraydiganlar toifasi shakllanyapti. Ya'ni kim mana shunday bir qattiqqo'l rahbarlar yaxshi edi degan, astag'firulloh, 38-yil shuncha odam qatag'on qilgan bo'lishiga qaramasdan ikkinchi jahon urushini biz Stalin bilan yutgan edik, bo'lmasa fashistlarga yem bo'lardik va hokazo va hokazo shunday masalalar ko'tarilyaptiki, biz Ixtiyor akadan iltimos qildik, biz Stalinni odamlarga tanishtirishimiz kerak, bilsinlar u kim, ikkinchi jahon urushiga o'zi kim yetaklab borgan, ungacha kim qirg'in barot ishlarini amalga oshirgan, mana bularni bilishimiz kerak. Demak, Stalin, Ixtiyor aka, biz Stalin haqida, mana Gitlerning yo'li ma'lum. Shu yoshligidan bu ish qilgan, bu ish qilgan, xafa bo'lgan, kira olmagan, oxiri mana shunday bo'ldi. Leninni ham yo'q. Lekin Stalinni biz revolyutsiyagacha deyarli uchratmaymiz. Masalan, Lenin o'zini falonchi-falonchi savdoshlari bilan Shvetsariyada edi, unda edi, bunda edi, u yerda yig'ilib yacheykada gaplashishdi, bu yerda samizdat, bu yerda u. Lekin biz Stalinni u yerlarda ko'rmaymiz. Ammo revolyutsiyadan keyin birdaniga Stalin va birdaniga va birinchi revolyutsiyaga chiqa yerda edi. Va u kim o'zi u? Stalin haqiqatdan bu titanik shaxs. Buni tan olish kerak. Buni dushmanlari ham, hamma do'stlari ham, umuman xayrixohlari ham, bunga qarshi odamlar ham, hatto eng tarix o'sha eng ikir-chikirgacha o'rgangan tarixchilar ham buni bir ovozdan tan oladi. Haqiqatdan titanik shaxs. 20 asr işte, jahon tarixida eng katta rol o'ynagan işte, shaxslardan biri. Buni yovuz daho deyishadi. Buni ham Stalin kabi. O'sha eng dunyoda eng yovuz diktatorlardan bittasi. Gitler kabi. Gitler ham, Stalin ham undan qolishmaydi. Hatto o'tsa o'tadiki, undan qolishmaydi. Stalinni mana nima uchun bilmaymiz deyapsiz? Buni sababi bitta, Stalinni o'zi. Stalin o'zini tarixini hech kim bilishini xohlamagan. Shuning uchun u o'zini tarixini iloji boricha yo'qotishga uringan. Xullas xalqlarini bu umuman nima deydi, buyuk konspirolog edi o'zi. Aldoqchi edi. O'sha xalqlarni chalg'itishda ham, aldashda ham, hatto tarixni ham aldashga hatto muvaffaq ham bo'ldi desa ham bo'ladi. Masalan, oddiy bitta misol, uni tug'ilish sanasiga kelsak. Mana internetda ham kirib ko'rishlaring mumkin, xohlagan adabiyotga kirib ko'rishlaring mumkin. Stalinning ikkita sanasi bor tug'ilishini. Bittasi rasmiy sana, o'sha sovet nimasi propagandasi, ya'ni mafkurasi, tarixi beradigan sana 1879-yil 9, ya'ni 21-dekabr, eski sana bilan 9-dekabr. 21-dekabr Sovet Ittifoqida o'sha 53-yilgacha Stalinni tug'ilgan kunini juda katta miqyosda nishonlashgan. 21-dekabr xuddi yangi yildan oldin yangi yil bo'lgan bu. Lekin aslida
Stalin 1878 yıl 6. yani 18. dekabr günü tug'ilgan. Bu o'sha Gori qishlog'idagi cherkovda uni ro'yxatga olishgan tug'ilgan o'sha Gruziyada o'sha tug'ilgan qishlog'idagi qishlog'idagi o'sha cherkovda ro'yxatga olinadi-ku o'sha qadimdagi pravoslav xristianlarda. Ya'ni Ali. Ha. Xuddi ilgari cherkovning qo'lida bo'lgan hammasi. Musulmonlarda azon aytgandek ularda Ali bir xuddi shunday, ha, ularda ham o'sha cho'qintirib mana cho'qintirishgan o'shandi ro'yxat. Buni qarangki, cherkov 1878 ni beryapti, Stalinning o'zi Sovet tarixi 1 yil kechiktirib beryapti. Nimaga kerak bu? Stalin shu yerda ham xalqlarni aldamoqchi bo'lganda, qarang. Ya'ni nima deydi ruschasiga? Zaputil. Frib beryapti-da. Ya'ni hatto tug'ilgan kuni bilan tug'ilgan kunida ham bu nima deydi? Frib beryapti. Juda ham sirli shaxs, juda ham sirli shaxs, tarixi ham juda ham sirli. Stalin o'zi umuman hech kimga sir berishga, bu odam bilan hech kim ochilib gaplasha olmagan. Bu odamni hech kim bilmagan, hatto xotini ham, bola chaqasi ham eng yaqin do'stlari ham Stalinni aniq bila olmagan dunyosini. U hech kimga ochilmagan. Nihoyat sirli shaxs bo'lgan, qoyil qolish kerak, lekin insonlarni boshqarishni juda ham zo'r bilgan. U bejizga o'sha Titanik shaxsi emas. Buni ota bobosiga kelsak, endi baribir shu nimasiga tarixiga qarashimiz kerak. Buni bobosi o'sha, ya'ni bobosining nima, otasining bobosi, ya'ni Stalinning dadasining bobosi o'sha Zaza Jugashvili degan odam bo'lgan Gruziyada. Buni qarangki, mashhur qaroqchi va isyonchi bo'lgan. Mashhur qaroqchi va isyonchi. Lekin bu odamni ham, buni ham sirli, balki buni ham Stalin yo'q qilgandir, ya'ni bilmaymiz. Zaza Jugashvilini hatto gruzinlar ham bilmas ekan, qayerdan kelib chiqqanligini, qaysi qishloqdan yoki qaysi eldan kelib qolganligini hech kim bilmaydi. Bu odam qayerlandadir qochib kelgan, o'sha Dadolilo degan qishloqqa keladi. Ya'ni o'sha Tbilisiga, o'sha Tiflisga yaqin joyda. Qaroqchi. Ha, o'sha yerda o'rnashib qoladi Dadolilo qishlog'ida. Qamalgan bu odam o'sha Zaza Jugashvili o'sha hukumatga qarshi kurashga. Bu 1800-yil. Bu ancha oldin, 1830. Bu aytayapman-ku, bu bobosini otasi. Katta bobosi bu, o'sha Zaza Jugashvili. Bobosi esa Ivan Zazoyevich Jugashvili, o'sha boyagi mana isonchini bolasi, uzumchilik bilan shug'ullangan o'sha Dadolilo qishlog'ida. Buni qarangki, bularning bobosi o'sha yerdagi knyaz Machabeli degan odamning qo'lida ishlagan bular. Knyaz Machabeli o'sha Dadolilo qishlog'ining eng katta feodal boyi. Eng qizig'i, bu odam Amir Temurga bir taqaladigan joyi bor ekan. Men kecha bir nimada o'qib hayron qoldim. O'sha asli o'sha knyaz Machabelilar Amir Temur bilan borib qolgan o'sha nimalardan avlod nimasidan tarqaganmiz deb o'zlarining shajarasida bor ekanda. Ya'ni Stalinning bobosi ishlagan amaldor. Ishlagan amaldor boy, o'sha Machabeli qishlog'ining eng yirik feodali bir paytlar o'sha qadimda o'zini ajdodlarini Amir Temur bilan kelib qolgan odamlardan biriga taqar ekan. Demak, ular Amir Temurni juda qattiq hurmat qilgan. Hurmat qilgan, balki yomon ham ko'rgandir shuning uchun ham. Chunki buni bobolari shuni qo'lida ishlaganda o'sha Machabelilarni. Gruzinlarda knyazlar, ya'ni ama nima deydi? Iyerarxiya, aristokratiya, ya'ni zadagonlar to'rga bo'linadi. Ya'ni knyazlar, bu mitvanilar deyiladi. Bu eng katta knyaz, shu hukmdorlar, podshohlar, knyazlar. Yirik feodallar eristavi deyiladi. O'rtacha feodallar tovadi deyiladi va kichik feodallar aznavurlar deyiladi. Bu boyagi o'sha Machabelilar, o'sha eristavilar, ya'ni yirik zadagon feodallardan bo'lgan. Stalinni bobosi o'sha juda mehnatkash odam bo'lgan deyishadi. Ivan Zazoyevich Jugashvili o'sha uzumchilik bilan shug'ullangan, boshqa. Lekin otasi o'sha Vissarion Jugashvili uncha ishi yurishmagan odam, ya'ni nima deydi? Hunarmand odam bo'lgan, etik do'st. Bular o'sha buni bir Georgiy degan akasi bo'ladi, ya'ni Stalinni amakisi. Tug'ishgan akasi. Stalinni amakisi. Bu odam o'sha Tbilisiga yaqin qishloqda nima ochadi? Nima deydilar? Qovoqxona, choyxona. Ya'ni Gori qishlog'iga yaqin joydan bu o'sha nima ochadi. Bu odam ham sirli ravishda buni ham o'ldirib ketishgan deyishadi. Bu Stalinni dadasini ham aslida o'ldirib ketishgan, pichoqlab ketishgan.
bu yam tarixi juda ham sirli. Nima uchun pichoqlab ketishgan juda turli xil mishmishlar yuradi. Stalinning amakisini ham o'ldirib ketishgan. Otasini, o'zining dadasini ham o'ldirib ketishgan deyishadi. Lekin Stalin tarixchilari keyin buni sal kasallikdan o'ldi. Ya'ni kasallikdan o'ldi deb unga boshqacha tarix yaratib berishadi. Aslida rostdan ham o'sha pichoqlab ketishgan degan versiya ko'p. O'sha Gruziya tarixchilari ham buni ko'p nima qilishadi. Zaza Jugashvili, ya'ni Stalinning otasi, qarang, nimadan Tiflisda Adilxanovlar degan bir oilani qo'lida o'sha ish o'rganadi. Adilxanov boylar, Adilxanovlar Gori qishlog'ida katta fabrika ochadi, o'sha nima deydi? Adilxanovlar bu musulmonlar? Musulmon arman bo'lish kerak. Musulmon armanlar. O'sha Adilxanovlarning qo'lida o'sha nima buni Stalinning dadasi etik do'zlik sirlarini o'sha o'rganadi uni fabrikasida va o'zi keyinchalik o'zi alohida o'sha qari nima deydi? Artelga o'xshagan ochib chiqib ketadi. Stalinning onasiga uylanadi. Stalinning onasi juda yosh bo'lgan. Bu otasiga turmushga chiqqan paytda Yekaterina Geladze Keke degan, Keke endi gruzinlarda qisqartirib gapirishadi. Mana Stalinning otasi o'sha nima? Vissarion Jugashvili. Mana shu otasi. Bu nechinchi yilda qazo qildi? Bu endi taxminan 1909-yil o'lgan bu odam. Vissarion Ivan Jugashvili 1850-yil tug'ilgan. 1909-yil vafot etgan. 59 yoshida farzandining yovuzliklarini ko'rmay qolgan. Ha, farzandini yo, salpal ko'radi. Salpal ko'radi. Araqxo'r bo'ladi. Bu araqxo'r. Nihoyatda ko'p ichadi. O'sha buni onasini o'sha turmushga chiqishi ham mana onasi, ya'ni Yekaterina Geladze, Keke Geladze. Chuman gruzinkami bu? Ha, gruzin bu. Kiyinishlari. Ha, endi ular Gruziya ham anavi-ku diniy bir juda anavi dinga qattiq nima qilar, pravoslav taqvoga. Shuning uchun o'zi ayollar hatto Yevropada ham ilgari shunday kiyinishgan-ku, yopinib yurishgan-ku, nafaqat musulmonlar, g'arbda ham shunday bo'lgan o'zi aslida. Bu keyin o'sha fransuz revolyutsiyalari boyagi ma'rifatchilik oqibatida yechilib ketdi-da. O'zi qadimda barcha xalqlar o'zi yopinib yurgan. Yekaterina Geladzeni nimasini qarang, tarixini bu ham juda ham sirli. Onasi yoshlikda vafot etib ketadi, ota-onasi Melania Xamerazushvili degan nimani o'sha ayolni qizi bo'lgan bu kishi. Onasi 7 suratni mana shu gapirayotganlarning surat Yekaterina Geladze. Buni qarang, onasi, otasi erta vafot etib ketgandan keyin buni tog'asi o'sha Xamerazushvililar katta qiladi. O'sha Yekaterina Geladze chiroyli qiz bo'ladi, juda ham chiroyli. Endi o'sha qishloqda ko'pchilikning ko'ziga tushgan. Buni gap so'zi ham ko'p chiqib ketgan. Endi tarixni yashirishga hojat yo'q. Bu haqda juda ko'p mishmishlar yurgan. Stalin o'zi balki shuning uchun ham onasi bilan uncha munosabati uncha yaxshi bo'lmaganmi? Balki shu ko'p bahsli nimalar ko'p. 16 yoshida, 15 yoshida taxminan boyagi nimaga turmushga chiqyapti. Birdaniga kelishilgan holda ikkalasi yashirincha o'sha nimadan turmushga chiqishyapti, nima bilan? Vissarion Jugashvili bilan. O'sha 16 yoshli qizni turmushga oldi. Stalindan oldin ikkita bola tug'iladi. Stalin 3-uchinchi o'g'il. Birinchisi o'sha Mikhail, ikkinchisi Georgiy, ikkalasi ham yoshlikda vafot etib ketishdi. Bola turmayapti. Xuddi Gitler kabi. Gitlerning oilasida ham bola turmayotgan, oxiri o'sha Gitler tug'ildi-ku. Bu ham xuddi o'shanday. Xudo xuddi bu nimani xohlamayotganda shu oilada bir o'g'il farzand bo'lishini. O'sha bular o'sha Goridagi cherkovga kelib, o'sha Xudoga iltijo qilib, o'sha qurbonliklar qilib, 3-uchinchi bolamizga shu umr ber deb iltijo qilishadi. O'sha yerda ota ham va'da beradi, masalan, nima qilishga? Ota-ona va'da beradi, o'g'limizni ruhoniy qilamiz. Kelajakda. O'lmay qolsa, o'sha va'da beryapti, Xudoga va'da beryapti-da cherkovda. Ya'ni agar shu bolamizni umr bersang, mana shu biz shu va'da beramiz, shu bolamiz ruhoniy bo'ladi. Alloh so'raganga beradi. Ha, Alloh so'raganga beradi mana. Umr ber, o'shani biz senga bag'ishlaymiz shu bolani deyapti. Shuning uchun uni diniy maktabga berishganda keyin. O'sha nimada Tiflisdagi. Ba'zi bir tarixchilar kecha bir amerikalik bir tarixchini o'qidim, keyin mana ruslarning juda ko'p tarixchilari bor. Bitta nima bu endi balki mistikadir, balki u yana konspirologiyaga buryapti deb aytishlari mumkin, lekin rostdan ham 2-3 ta nimada manbada o'qib ko'rdimda.
Osha qishloqda, ya'ni osha Gori qishlog'ida, bu Tbilisiga yaqin, Tbilisi osha rayonida osha Kavkaz tog'lari boshlanayotgan juda ham zo'r qishloq, osha nima deydi, qadimgi vayronalar bor, osha eski nima, o'shaning o'rtasidan bitta uzun ko'cha o'tgan, osha ikki tarafda uylar. Boyagi Stalinlarning uyi eng oxirida, eng burchakda hali nimani, etik do'stning uyi. Jugashvilining uyi, Vissarionning, Vaso deyishadi buni. Endi ularni qisqartirib gapiradi gruzinlarda. Gruzil osha Gori qishlog'ida bir nima bor ekan, an'ana bor ekan. Bu an'ana rostdan ham bo'lgan, hozir balki hozir ham bo'lishi mumkin. Ya'ni osha qishloqda shunday bir nima bor ekanki, dekabr oyida, aynan dekabr oyida osha bir ma'lum bir kuni, osha boshi 5-kunmi, osha 1-chi haftasini, osha jumasimi, shanbasimi nimalar temirchilar osha kuni kechasi bilan osha bolg'alarini taqirlatib ertalabgacha o'qilib chiqishar ekan marosim. Bu nimani bildiradi? Ularning afsonalariga ko'ra osha Kavkaz tog'larida Amiran degan bir yovuz osha ruhni xudo kishallab qo'yganmish. Xuddi Prometey. Prometeyni bog'lab qo'yadi-ku, hali Zeus. Xuddi o'shanaqa, o'shani nimasi? Hali o'xshash afsona. Yovuz ruh Amiranni bog'lab qo'yarmish. Har dekabrning boshida o'sha kishallar zaiflashib, u qutulib ketishi mumkin ekan. Shuning uchun ular temirni taqirlatib, haligini xuddi bir boshqatdan kishallagandek bo'lib, shunaqa marosimi bor ekan. Endi tarixchilarni endi o'xshatishini qarang-da, G'ayrat Xo'ja. Balki o'sha deyapti, yaxshi kishallanmasdan o'sha kuni qutulib ketib, boyagi yovuz ruh yangi tug'ilgan o'sha go'dak Sosoni, ya'ni Yosif bolani nimasiga kirib olgan bo'lishi ham mumkin jismiga deyaptilar boyagi yovuz ruh. Endi albatta ertakka o'xshagan narsa, lekin nimasi bordi, qandaydir o'sha o'qish kecha o'qib hayron qoldimda shu joyini. Yaxshi taqillatishmagan ekan deydi. Yaxshi taqillatishmagan ekan deydi. Xullas Stalin tug'ildi. Hali uni Stalin emas, uni laqabi emas, hali u keyin. Hali Yosif. Yosif, Soso. Soso. Soso deb erkalashadi. Onasi juda ham yaxshi ko'rgan. Onasi juda yaxshi. Bitta farzand. Xuddi Gitlerning onasi qanday yaxshi ko'rgan bo'lsa, buni ham onasi undan ham yaxshi ko'rgan bolasi de endi. Gitler bilan yoshida qancha farq? 10 yosh. 10 yosh. Stalin 10 yosh katta. 11 yosh, 10 yosh. Endi bilmaymiz. 11 yosh. U davr uchun katta ham emas. Katta ham emas. Ha. Stalin 11 yosh katta. Stalinning otasi boyagi araqxo'rligi bor edi. Mehnatkash odam edi. Hatto biroz o'qimishli ham bo'lgan ekan. Hatta mana shu nimani Vissarion. Ha, Shotar Ustavellini haligi yo'lbars terisini yopingan nimasi bor-ku, dostoni. Pahlavon. Shuni hatto yoddan bilgan ekan qishloqda, u deyarli olimday gap bo'lganda, u dostonni yoddan bilgan odam. Hofizday gap bo'lganda, qarang. Lekin o'sha araqxo'rligi bor edi. Tarixchilar ham o'sha joyiga hayron qolishar ekan, nimaga bu muncha ko'p araq ichib ketdi? Nima uchun bu munchalik o'sha nimaga berilib ketdi? Bu yerda buni Stalinning onasini ayblashadi. Ya'ni Stalin onasi o'sha bunga sodiq bo'lmagan, o'sha faxshga yurgan. Hatto ba'zi bir nimalar bor, bu konspirologiya, men to'g'risi ishonmadim. Hatto ba'zi bir katta-katta yozuvchilarimiz ham bu haqda nima qilish yozishibdi. Blogerlarimiz ham bir-ikkitasida ko'rdim. Nimamish? Przhivalskiyni o'g'limish Stalin. Przhivalskiy. Rostdan ham Przhivalskiy o'sha yuz tuzilishi, masalan agar internetda bo'lsa bir qo'yib ko'ring, Stalin bilan Przhivalskiyni bunday yuz tuzilishi o'xshaydi rostdan. Juda ham o'xshaydi. Odam-odamga o'xshaydi. Lekin buni qarangki, Przhivalskiy o'sha qishloqda o'tgan ham ekan rostdan ham. Taqdir taqozosi bilan. Ha, taqdir taqozosi, lekin juda chuqur tahlil o'rganilgandan keyin arxivlarda to'g'ri kelmayapti. Przhivalskiy undan bir necha oy oldin o'tgan. Endi Stalin 13-14 oylik bo'lishi mumkin emas-ku. Yana bitta taxmin bor ekan, Przhivalskiyning o'g'li emasligini aniq deyishyapti, chunki u boyagi nimasi to'g'ri kelmay, yana bilmaymiz. Endi juda ham sirlida bu. Keyin o'sha qishloqda o'sha knyaz bo'lganda, Ignatashvili degan. Knyaz. Bu knyazning uyida nima onasi hatto oqsochlik ham qilgan. Boyagi o'sha araqxo'r erni puli yaxshi nimasi bo'lmaganda barakasi. Ona bechora o'sha mana Przhivalskiyni qarang. Harakatda o'xshirgan. O'xshaydi, ko'rdingizmi? Buni rosa ham shuni nima qilishadi, lekin tarixchilar arxivlarini o'sha chuqur o'rgangandan keyin baribir buni o'g'li bo'lmasa kerak degan ko'proq nimaga borishdi, chunki bu o'sha qishloqda bo'lgan nimasi ancha muddat sal oldin. O'sha Stalin tug'ilmasdan bir 14-15. Endi odam-odamga o'xshaydi. O'xshaydi, endi odam-odam. Endi masalan
palonchiga o'xshasan, o'shan o'g'li bo'lavermaydi-ku. Unda dunyoda nechta odam bir-biriga o'xshaydi. Mana o'zimiz ham o'xshatishadi Van Damga, boshqasiga, Arnoldga. Xuddi o'shandayda bir-biriga odam o'xshasa, uni albatta uni bolasi bo'ladi degan emas-ku. Buni qarangki, tarixchilar o'sha mana Stalinni nabirasi ham tarixchida, nima? Yakovni o'g'li bor, hozir hali ham tirik, Aleksandr Burdonskiy. Burdonskiyga ko'p savolni berishadi. Stalin nevarasi? Hozir ham tirik u kishi. Shu Burdonskiyga savol berishganda shu haqda ko'p savol berishar ekan. Endi bema'ni savol, lekin majbur endi javob berishga. Lekin juda yomon savol ekan. Ha, yomon savol. Ya'ni seni ha, bobong, ha, buving o'sha aniq savollar, shuni. Endi Burdonskiyni kecha bir ikkita intervyularini ko'rdim. Burdonskiy aytayapti, "Yo'q" dedi, "Stalin o'sha haqiqiy Jugashvilining o'g'li. Vissarionning o'g'li, chunki o'sha bobosining qoni, isyonkorlik qoni bor. Ignatashvilini o'sha Ignatashvili bilan gap so'zlar rostdan ham bo'lgan ekan qishloqda. O'sha boyagi onasi Keke Gelazda shuni uyda ishlaganda. Bu yerda turli xil endi iflos mishmishlar bor. Balki shuning uchun ichkilikka berilib ketganmi? Balki shuning uchun xotinini ko'p urganmi? Balki Stalin mana Aleksandr Burdonskiy, o'sha Stalin nabirasi, ha, bu kishi tarixchi ham arxiv o'sha Stalinni merosxo'ri shu da hozir buni o'ylab qarasa. O'g'il tarafdan shu nabirasi hozir. Buni qarangki, boyagi o'sha mishmishlarda balki jon ham bo'lishi ham mumkin, chunki o'sha Ignatashvili Stalinga nima ham bo'lgan? Nima deydi? Tutingan ota. Kriosna. Ha, kriosna deysiz. Endi bilmaymiz. Endi u tarix chiganda, endi uni hech kim aniq aytib bera olmaydi-da. Endi u kim, kimning o'g'li, lekin baribir o'sha haqiqiy kuchli tarixchilar yo'q deydi. Bu baribir nimalar? Bu iflos mishmishlar, bu noto'g'ri, chunki Gruziyada gruzinlar juda oriyatli xalq. Va qadriyatlari oriyatli xalq. Gruzinlar bekorga gruzinlardan chiqmagan, juda ko'p o'valiklar, o'g'ri boshlar, kuchli odamlar bekorga chiqmaydi Gruziyada. Tog'li xalq. Tog'li xalq, ular jangari xalq. Qoni ko'pirgan, ular bu narsani ko'tara olmaydi. Ko'tara olmaydi. Bu ichib o'tirmasdi, menimcha. Ha, u endi o'zi shunaqa ichkilikka berilgan bo'lsa kerak, endi o'zi ular ko'p ichadi-ku. Endi ichkilik odamni ahib qo'yadi. Shunday, shunday. İçip gelip nukul urarken beçer işte kekeğine yani manasını nukul kaltaklaydı. Kün ara içerdi bu kadın. Top kempulun içerdi. Hatta işte yaş kişiyle Gödek Stalin'in yer, uşulab yeri taşla vargen eken. Hala or nasıl bilen. Şimdi Stalin kattık nama ogen de içerdi. İşte kişiyle yapaydı Gödek. 2 yaş mı? 3 yaş faydı. Kolundan alıp hala ırgıtı vargen paske. Yerge. Lekin bunu karan ki keke işte anası Yekaterina Geladze nima deydi? Bu eriga qarshi oxiri toblanadi-da bu. Nima deydi? Hali bizda aytadi, qashqa tayoq deydimi? Otalar bo'ladi. Eriga bu erini uradigan bo'ladi oxiri oqibat. Ichib kelgan endi nima u? Zay ichgandagi nima bu to'qmoq bilan, o'qlar bilan uradi deydiku bizda. U ham o'sha yo'lini topadi-da, oxiri kaltak yemaydigan bo'ldi ayol. Qaytanga o'zini uradigan bo'ldi erini. Yosh Stalin o'sha otasiga o'xshamasin deb Stalinni ham uradigan bo'ldi o'sha kichkina Iosif Yossosoni. Stalin o'sha onasini kaltaklari bilan nimasida o'sgan. Ya'ni uni o'sha jilovlash, o'sha boyagi qonni, o'sha Jugashvililar qonini jilovlash uchun ona Sosoni kaltaklab odam qilaman seni deydi. Bilmadim u qanchalik odam bo'lgan, hali odam bo'lmadi-ku. Uni o'zi aks ta'sir. Balki o'sha Soso, ya'ni Iosif balki mana shu onasini kaltaklaridan o'sha olgandir, o'sha boyagi nimani deyapti-da, o'sha zulm. Zulmga qarshi qanday chidash kerakligini Stalin balki o'sha onasidan ko'p narsa olgan bo'lishi mumkin. Keyinchalik dushmanlarini o'shanda yengadi-ku. Ularni kaltaklarga qarshi o'sha boshqa kurash bilan kurashni o'rgangan-da, o'sha Soso. Soso endi katta bo'lyapti, o'sha 6-7 yashar paytda Soso o'sha qishlog'ida ham nima deydi? O'sha kichkinagina o'sha bolalarni to'da bolalar bilan o'zini bandasi bo'ladi o'sha Sosoni. Nechi yoshda? Hali 5 yoshda, 6-7 yashar bola o'zini bandasi bo'ladi. Ya'ni bolachalarini baligi bo'ladi, sardori bo'ladi. Stalinda haqiqatan qandaydir bir magnetik kuch bo'lgan deyishadi. Bu haqiqatan bo'lgan narsa, bu mistika emas. Bu konspirologiya emas. Rostdan ham Stalinda magnetik kuch bo'lgan. To'g'ri, buni keyin bir ustozi ham bo'lgan. Hozir aytaman. U keyin mayli o'qish payti Georgiy Gurjiyev degan bir arman bilan o'qigan. Georgiy Gurjiyev mashhur mistik adib, mashhur kompozitor va nima deydi? Ekstrasens.
Stalinga balki gipnoz, yoga, mana balki shu odam o'rgatgan bo'lishi ham mumkin degan gaplar bor. Ha, mana shu nima? O'sha boyagi usta ham nimasi, kursdoshlaridan biri, birga o'qigan, sal bitta kurs katta bo'lganmi? Mana shundan ko'p narsa o'rgangan deyshadi, shu armandan. Mana shu odamdan. Bu keyin Yevropaga ketib, o'sha Fransiyada o'lgan, Parijda. Mayli, bu haqda keyin yana gapiramiz. Qaranki, Soso baribir endi o'sha Gori qishlog'i, endi Gruziya umuman nima-ku? Dini, bari din kuchli-ku, pravoslaviya, to'g'rimi? Dindorlar doimo endi o'sha onasi ham o'sha dinga berilgan, o'sha dinga beriladi, keyinchalik buni Tiflisdagi o'sha maktabga beradi, o'sha boyagi seminariya, o'sha xristian dinini o'rgatuvchi seminariyaga beradi. Stalinga hayron qolar ekanda, Stalin yosh bo'lsa ham baribir o'ylar ekanda, o'sha Iso alayhissalom haqida o'sha boyagi poplar, ya'ni ruhoniylar so'zlab beradi-ku, ana nimaga? O'zini qavmiga. Shunda yosh so'zi aytar ekanda, o'sha Iso alayhissalomni xochlashayotgan joyini ko'p aytishadi-ku, Rim askarlari uni ushlab olib, Iso alayhissalom, Iso payg'ambarni xochlashayotganini aytsa, Iso so'zi hayratda va nimada aytar ekanda, nega Iso o'zini qilichini chiqarmadi? Nega ularni o'ldirmadi Iso der ekanda? So'zi. Yo'q, bu Iso alayhissalom butun insoniyatni nimasini olib o'zini nimaga alay qildi degandan keyin so'sa tushunmas ekanda. Qanday qilib o'sha Xudoni o'g'li bo'lsa u ularda Xudoni o'g'li deyshadi, qirsa Xudoni o'g'li bo'lsa nega u o'sha qilichini ko'tarib ular qirib tashlamadi dushmanlarni? U Stalin dindor bo'lganmi? Ha, Stalin boshida dindor bo'ladi, lekin u hayratlanar ekanda, bola tushunmas ekanda qanday qilib Xudoni o'g'li bo'lsa kuchga kuch bo'lish kerak derganda kichkina bolacha. Kuchga qarshi kuch bo'lish kerak. O'sha yoshligidan o'sha haligi bo'lganda kuchga qarshi kuch. U nima emas u. U Iso alayhissalom yoki Gandi emas-da Stalin. Stalin faqat o'sha kuchga qarshi kuch, o'sha onasini tarbiyasi. Xullas Sosoni, yana bir voqea bo'lgan ekan, bu bo'lgan voqea rostdan ham o'sha Sosoni ikkita barmog'i, o'sha oyog'idagi barmog'i, chap oyog'ida adashmasam, bir-biri bilan ana bo'lib ketgan. Tutash, nima deydi, ayrimasdan shunaqangi ana tug'ilganda. Uni bolalardan kimdir o'shani masxaralaydi-da. Soso deydi shaytonning bolasi. Soso odam emas, chunki uni bitta oyog'i shaytonnikiga o'xshaydi degandan keyin Soso indamaydi, o'sha yerda ichiga oladi-da uyga ketadi. Lekin ertasi kuni haligi bolani o'sha Sosoni do'stlaridan biri o'lguday do'pposlab ketadi. Keyinchalik Gruziya chempioni bo'ladigan bir yigit. Stalin qarang, Stalin qandaydir o'sha baribir gipnotik nimaga ega bo'lgan ekan. O'zi urmasa ham kimdir orqali o'sha boyagini dushmanni yoshligida tasavvur qiling. Bu xususiyat unga keyinchalik ham bo'ladi-da. U dushmanlarni doimo birovning qo'li bilan, hech qachon o'zi emas, doimo birovlarning qo'li bilan yo'q qilishni. Va hech qachon qoldirmagan. Hech qachon qoldirmagan-da. Hech qachon qoldirmagan. Tiflisga o'qishga berishdi buni. O'sha yosh payti. Ha, bu nimani ham o'rganadi. Avvaliga ruschani bilmaydi. Umuman bu keyinchalik o'sha bosh sekretar bo'lib, Sovet ittifoqini o'sha butun SSRni boshqargan paytda ham uncha ruschani yaxshi gapira olmagan o'zi. O'sha nima bu? Aynan bir gaplarni aksent. Gruzincha aksentda gapirgan. Buni nimaga berishdi? 1894-yil Tiflisdagi diniy seminariyaga. Tiflisdagi diniy seminariyaga o'qishga berishdi. Boshida yaxshi o'qiydi, Stalin yaxshi o'qigan deyishadi. Fanlardan 5 baholarga olgan, bu unaqa ikkichi bir haligi qobiliyatsiz bola emas edi. Haqiqatan yaxshi o'qigan, ko'p nimalarni o'zlashtirish yaxshi edi. Hatto she'rlar ham yozgan ekan G'ayrat Xo'ja. Stalin hatto she'rlar yozgan. O'zi yani seminariyada o'qib. O'zi bu nimalar hammasi yo rassom, yo shoir, yo bir bola bo'lar ekan-da o'zi boshida. Hamidaga aytadi-yu, ko'pincha gumanitar fanlardan. Ha, shunaqa. Hatto she'rlari ham bor. Gruzin tarixchilari hayratlanar ekan, hatto bu yomon she'rlar emas. Hatto juda bir haligi salmoqli she'rlar, buni o'ylab qaraganda, deyapti-da. Bir ikkita she'rlari tarjimasi ham bor ekan, men endi ana qilmadim ruscha. Bu yerda bilasizmi, u o'sha inqilobiy harakatga qo'shilish davri boshlanadi. Endi 1894-yil o'sha o'qishga kirgan bo'lsa, taxminan shunda necha yoshlar bo'ladi? 15, taxminan 15-16 yoshlar diniy seminariya. O'zi ham Stalin keyinchalik ham aytgan ekan, men 15 yoshimda men inqilobchi bo'lganman.
Men 15 yaşımda revolüsyoner bo'lganman deb Stalin ko'p maqtanib aytgan. Haqiqatan jon bor gapida. O'sha yerga kirgandan keyin u boyagi shahar baribir shahar buzatdi odamni. Yo buzadi yo ko'taradi deydi-ku. Marksistik to'garalar, to'garaklar bilan o'sha bu til topishib oladi-da. O'sha boyagi inqilobiy nimalar bari narsa nima deydi? Rossiya imperiyasida inqilobiy kayfiyat zo'r edi-ku. Va sizga aytib berdim-ku, bu Nechayevni nimasini o'qiydi. Katexizisini. Bu asir asir bo'ldi Nechayevga. O'sha iblis. Rus terrorizmida aytdim-ku, Sergey Nechayevni katexizisini o'qib Stalin aytadiki, "Manaku" deydi Injil. Mana bu Injil yo'l ke u dangal aytgan ekan, "Xudo yo'q. Bular bizni aldayapti" degan ekan. Stalin. Seminariyada o'qib. Seminariyada hali yo'q, 1-2 kurs. U o'qishni bitira olmaydi. U imtihonga kelmagani uchun buni o'qishdan haydashadi. Qarang, Stalin do'stlariga aytgan ekan bir kuni, "Xudo yo'q, bular bizni aldayapti." U boshqa nimani topdi? U o'zini boshqa dunyosini topdi. Mana o'sha narsaga ko'p tasdiqlamayotdi, shu revolyutsiyani shunaqa odamlar qiladi. Bu ateistga aylandi. Bu umuman boshqa "Xudo yo'q" dedi, dangalaydi. U bular bizni aldayapti degan. Ular bizni 1000 yildan beri bizni aldab yuribdi. Va biz haqiqiy biz revolyutsiya uchun mana o'qilamiz. Va bu inqilobchiga aylandi rostdan ham. O'sha seminariya rektori kelib, bir kuni Marksni o'qib o'tiribdi degan. Marks. Seminariya direktori kelib, nimaga aytadi? "Yosif" deydi, "Bu nimaga o'qiyapsan? Bu taqiqlangan adabiyotku" desa, o'qiyveradi u, to'xtamaydi. Qo'lidan tortyapti direktorga qaytib, "Men anaoman" deyapti-da, "Rektoringman. Men taniyapsanmi? Nimaga o'qiyapsan buni?" desa, "Meni ko'ryapsanmi meni?" desa, "Men bo'shliqni ko'ryapman. Sen odam emassan, men bo'shliqni ko'ryapman. Mana meni kitobim." Bu kommunist, o'sha tort, buni kommunizmga asir bo'ldi-da bu o'sha g'oyalarga. Bo'lganda ham rosa qip-qizili bo'lgan ekan-da. Qip-qizili bo'ldi. Bu haqiqiy asirga olindi. O'sha yoshligidan bu asirga olindi. Eng dahshatlisi kommunistlar, bilasizmi, Hayratxo'ja baribir ular ahmoq odamlar emas-da, o'sha Yevropadagi kommunist. Kommunist yacheykalar, endi ular katta tajribali odamlar, darrov ko'rdiki, bu bolalardan foydalanish kerak. Bu bolalarda kuch, aql va bularni terrorizm yo'lidan foydalanamiz. Bekorga Nechayevni o'qitmadi ular. Buni terrorizm yo'lidan foydalanamiz va buni o'sha Stalinni kuchidan foydalanishdi ular. Stalin terroristik yo'lga kirdi. O'zi yoshligidan terrorist edi rostdan ham bu. Uni orqasidan doimo soyaday ergashib yuradigan bir anovsi bor edi, shotiri, o'ng qo'li Stalinni. Bu Simon Petrosyan. Mashhur Kamo. Shuni ham rasman qo'yib yuboring, Nurbek Kamoni. Simon Petrosyan bu odam haqiqiy iblis edi. Buni hatto bolsheviklar o'sha Yevropadan turib, hatto Lenin ham aytgan ekan, bu Kavkazlik bandit Petrosyan. Lekin Petrosyan Kamo Stalinni chizgan chizig'idan chiqmasdi. Tasavvur qiling, Kamoni hech kim xafa qila olmasdi. Agar birontasi Kamoni xafa qilsa, u yo majaqlab tashlardi, yo o'ldirib yuborardi, yo bir balo. Kamo demak kim? Kamo o'sha Simon Petrosyan Stalinni o'ng qo'li. Stalinni orqasidan soyada ergashib yuradi. Bosh terrorchi. Bosh terrorchi, iblis, haqiqiy iblis bu odam. Kamo, aha. Qarangki, hamma hayratda qolar ekanda bu Stalinni o'sha boyagi nima davri, seminariyada o'qib yurgan davri. 94-yil. Ha, o'sha endi o'qishga kirgan paytlar ekan. O'sha seminariya. Halicha ham bir yovuz bo'lgan. Ha, unchalik yovuz ham bo'lmagan o'sha to'g'ri. Sochlarini tarab olib. Ha. Men yosh bolada hali o'sha 14-15 yashar bola. Bu o'qishdan haydalganini eshitib, ona bechora qo'l yugurib keladi endi. Tbilisiga, Tbilisiga. O'g'lingiz yo'q, kelmayapti. O'qishga yo'q, umuman kelmayapti. Mana Simon Petrosyan, o'sha Kamo. Bu arman bo'lgan. Arman bo'lgan, Petrosyan, arman bo'lgan, haqiqiy iblis, o'sha dashnoqlarini nimasi shu bo'lsa kerak o'zi asli. O'sha boshliqlaridan bitta shu g'oyaviy nimalardan haqiqiy terrorist. Lenin aytgan, buni Kavkazlik bandit, laqabi ham bandit bo'lgan. Haqiqiy bandit edi-da bu. Bu hamma bundan qo'rqardi. Kamodan. Lekin bu Stalindan qo'rqardi. Bu. O'zi laqabini ham Stalin qo'ygan ekan, Kamoni.
Stalin bir paket beradi da bunga. Simon Terpetrachenga palonchi adresga olib bor desa, kamo deydi. Kamo, kamo. Kimga degan edi? Kamo. Kamo endi ingliz aksentda gapiradi-ku. Kamo desa Stalin aytadigan kamo, kamo. O'zing san kamo. Palonchi joyga olib bor deyapman senga deydi. Shu bilan kamo bo'lib ketdi. Ismini qaytdi. Ha, kamo o'sha laqab ham Stalin o'zi hammaga laqab qo'ygan, lekin o'ziga Stalinga hech kim laqab qo'ya olmagan. Stalin o'ziga o'zi laqab oladi. Stalin o'ziga o'zi Koba deb laqab qo'yadi. Koba. Ma'nosi. Koba bilasizmi, nima bo'lgan? Buni o'sha aytuvdim-ku, o'sha qishloqda buni nimasi bor, haligi krestni. Nima deydi? Haligi tutingan otasi, boyagi onasi bilan knyaz o'sha Ignatashvilining laqabi ham Koba bo'lgan ekan. Yana bitta nimasi bor, bu bitta asar ham bor, Aleksandr Kazbegich degan yozuvchining Padarkush degan romani bor. O'sha Padarkush romanida bosh qahramoni nimasi Koba bo'ladi. Nimaga bu juda bir salbiy narsalarni o'ziga yig'ib olgan? Hayronman. Padarkushni otini o'ziga o'tib qo'yib olsa, hali hamma shubhalanib yuradigan odammi? Laqabini olsa. Shuni nimasi o'sha bir ikkita taxminlar bor, asosiy nimasi shu. Koba laqabi shundan kelib chiqqan. O'ziga o'zi bu Koba taxallusini oldi. Endi buni taxalluslari ko'p bo'lgan. Asosiysi Koba va Stalin. Uni juda ko'p nima, xuddi haligacha Pol Potni aytdik-ku. Bu ham o'zi bolshevikalarda hamma shunaqa bo'lgan. Har xil laqablar, har xil. O'zi bular bir qadriyatga sodiq bo'lmagan deb. Sodiq bo'lmagan. Bu odamlar o'zi shunaqa bo'lgan. Hatto Chijikov degan nimasi bo'lgan tasavvur. Stalin nima? Pyotr Chijikov nomida ham yurgan Stalin ko'pincha. Ayniqsa mana bu qochish lagerlardan qamoqdan qochayotgan paytda o'sha Pyotr Chijikov laqabi bilan bu qochadi bir ikki marta. Stalin va Kamo ikkalasi o'sha terroristik tashkilot nima qiladi? Ya'ni banditizm bilan shug'ullanishadi bular. Boylarni reket shantaj. Reket Robin Hood mi yo reketlikmi? Reket bu eksparentmi deb atashadi Yevropada. Ya'ni go'yoki revolyutsionerlar o'zlaricha o'sha doyaga reketni xuddi bir madaniy. Ya'ni o'zlaricha bu halol degan. O'zlariga halollab olgan. O'zlariga halollab olganday gapda bu. Aslida bu haqiqiy reket. Haqiqiy banditizm. Ya'ni jinoyatni qanday nomlamang? Farqi yo'q. Jinoyat kimlarindir o'sha nima deydi haligi qo'lga tushirish, har xil podstavalar bilan yoki to'g'ridan to'g'ri banditizm. Tushunmayapti. Nasi jinoyatchi bo'lganmi? Yo'q, u haqiqatan juda katta terrorist bo'lgan bu. Bu Sovet davlatini rahbar ya'ni Sovet davlatiga rahbarlik qilayotganda bular ma'lum bo'lmaganmi? Ma'lum bo'lgan, bu aytayapman-ku, juda ko'p arxivlar yo'q qildirgan. Mana oddiy misol Terpetrasyan Kamo 20 o'sha revolyutsiyadan keyin 21-yilmi yilmini adashmasam 22-yilmi yilmi nima yozmoqchi bo'ladi? Suratlarni shu Terpetrasyanni bo'y ko'rsatingda, Simon Terpetrasyanni. Aha. Simon Terpetrasyan o'sha 20-yilchi yillarda o'sha nima yozmoqchi bo'ladi? Yoshligi haqida, o'sha Stalin bilan o'tgan davri haqida ana u yozaman, kitob yozaman deb qoladi o'zicha. Ahmoq Petrasyan. Kamo. Mashhur bolshevik. Bu yirik bolshevik mazza qilib ayishini qilib yuribdi. Bunga Stalin kerak bo'lsa amalan berib qo'yadi. Lekin bu o'zicha bu yigit haligi bu odam ana u yozgisi kelib qoptilar. Adabiyotchi bo'lib o'zicha haligi nima deydi? Estaliklar. Estaliklar. Stalin biladi-ku bu nima yozishini. Ahmoq, u Stalinni bu odam bilmagan ekanda Stalinni shuncha yil yonida yurib o'shani yozaman degan hatto boshlagan ham deydi. Shu asarni endi yozishni boshlagan paytda tasavvur qiling. Butun Kavkazda o'sha paytda bir 2 dona bo'lgan ekan shunaqa katta mashina, gruzovik. Katta tezlikda kelib kamoni majaqlab ketadi. Endi yozaman deb turganda hatto bitta bolshevik o'sha qabr nimasida haligi qilgan ekan, xuddi bir nima deydi, masxara qilganday, masxaromiz nima deydi haligi, tekizib. Kamo ajoyib bolshevik edi. Buni qarangki, tarixni, taqdirni zarbasini qarangki, bu endi estalik yozaman deb turgan paytda bu zarbaga uchrab halok bo'ldi, vafot etdi. Buni orqasida kim turgani o'sha paytda haqiqiy aqlli odamlar bilib turardi. Stalin hech yoqtirmasdi uni tarixi tugul, uni yoshligini eslaganlarni ham bu hech kimni ayamasdi agar uni tarixini titkilaydigan bo'lsa. Hatto o'zini qayinlarini ham, o'zini xotinini, akukalarini ham yo'q qilib yuborgan, mana shu nimada qamatdi, shu lagerlarda chirittirib yuborgan. O'sha yozaman degani uchun. Bu qarindosh urug'chilik ham yo'q ekan-da. Yo'q, qarindosh urug'chilik ham yo'q. Bu odam hech kimni ayamagan. Bu hatto onasiga ham do'q popsa qilgan ekan. 1937 yil vafot etadi onasi. Bu keladi Gruziyaga. Onasi
bu onası bilan deyarli uchrashmagan o'sha o'sha rahbar bo'lgandan keyin. Hatta Kafkazga kelib onasini ko'rib, hatto o'limiga ham kelmaydi-ku. Vafot etgandan keyin Stalin kelmaydi. Qabr vafot nimaga? Dafn marosimi. Onasini dafn marosimi. Onasiga kelmaydi dafn. O'sha o'limidan oldin o'sha Keka Geladzeni ko'rish uchun keladi bu Kafkazga keladi Stalin. O'shanda onasi bilan ancha suhbatlashadi. Onasini bir katta eski bir saroyga joylab qo'ygan. Ona bechara o'sha bir burchakka juda ham bir kamtarligida yotadi. O'sha ona endi sodda bo'lgan, balki haligi ruhon nima deydi. Shunda onasiga qarab bunday degan ekan Stalin. Tahdid bilan, tahdidga o'xshagan gap bilan. Sen meni o'zi nega urarding yoshligimda? Qari onasiga. Qari o'sha onani ham repressiya qilsa-da bu. Sen meni o'zi nega buncha kaltaklarding sen deydi. Shunda onasi aytar ekanda, seni mana shunday katta odam bo'lishing uchun kaltaklaganman. Seni shu darajaga yetishing uchun men kaltaklardim. Bechora ona. Keyin ona aytar ekanda, endi balki bu soddadillik qilib aytganmi? Menga qara, so-so der ekan o'g'liga. Nimaga hamma yerda seni rasmlaring ilib tashlangan? O'zi sen nima ish qilasan debdi onasi. Bu 37-yil, 36-yil. 36-yil. 35, 36-yil o'sha boratda oxirgi marta ko'rish onasini. 37-yil vafot etadi ona. Shunda onasiga qarab savol, onasi savol beryapti. Nimaga? So'so seni hamma joyda rasming ilingan, bayroqlarda rasmlaring. O'zi sen nima ish qilasan? Ishing nima? Sen vazifang desa. Balki endi bu o'g'lini bir g'ururini ko'tarish uchun shu gapni aytganmi yoki rostdan ham sodda ona bilmaganmi? Shunda Stalin onasiga aytar ekan. Oq podsha esingdami deb. Nikolay. Hozir men o'shani o'rindaman. Shunda onasi mungli bir ko'zi bilan qarab aytgan ekanda, "Eh, undan ko'ra ruhoniy bo'lganing yaxshi edi o'g'lim" degan. Undan ko'ra ruhoniy bo'lganing yaxshi edi. Ona ming marta haq edi balki o'sha. Undan ko'ra ruhoniy bo'lganing yaxshi edi. Kamo bilan haqiqatan bular o'sha terroristik tashkilotni tuzishdi. Bu terroristik tashkilotning nomini inqilobiy harakat Messami Dasi, ya'ni 3-chi guruh deb atashgan, bilmadim o'sha bu tashkilot qarang. Hatto Bokuda bor-ku, Boku shahrida. Ozarbayjon millionerlari neft qazib oladigan millionerlarni bo'yniga anovi ham qo'yadi bular. Dan qo'yadi, soliq, nima deydi haligi, xaroj nima to'lash. To'lamaydiganlarni neft nimalar yona boshlaydi. Masalan, 20 yoshdan 20 yoshga. 20 dan sal oshgan. Hatto 20, yo'q, 20 yosh ha. Agar 1898 bo'lsa, ha, 20 yosh. 20 yoshida mashhur. 20 yosh terrorist, tasavvur qiling, yana rahbari. 20 yoshli terrorist boylarni, zavodlarni yoqyapti. Haligi neft qazib oladigan konlar bor-ku. Bir ikkitasi to'lamayman deb buni politsiyaga ana ushlatmoqchi bo'lganda, birdan neft konlar yona boshlaydi. Yo, kimlardir yoqib yuboryapti, portlayapti. Va bunga to'lashadi ko'plari. Bu haqiqiy reketda, bandit va reket. Va nechinchi yilda? Bu taxminan o'sha 10-chi, o'sha 9-chi yillar shekilli, men adashmasam o'sha 20 yoshdan ancha yoshi kattaroqda. Qarangki, bu hibsga ham olinadi. 1904-yil birinchi marta bu hibsga olinadi. Bu bilasizmi, o'sha paytda bu xudodan voz kechdi-ku bu, ha? To'g'rimi? Aytdim-ku, xudodan bu o'ziga boshqa xudo topdi. Mana o'sha hibsga olingan, Bokuda hibsga olingan paytda, aha, buni hibsga olishadi. Mana o'zi nimasi, arxivlarda bor, o'sha rasmlari ham, nima, mana barmoq izlari. Buni hibsga olishib, buni nimaga jo'natishadi? Arxangelsk viloyati bor-ku, gubernatsiyasi o'sha Oq dengiz tarafda, Rossiya shimol. Buni o'sha yoqqa nimaga jo'natishganda, bu endi tamom tushkunlikka tushdi-da. Tamom tushkunlikka tushdi, endi jazosiz yurganiz. Bu mazza qilib o'sha xohlagan ishini qilib yuruvdi, o'sha mafiya. Mafiya bo'lib, ha, mafiya bo'lib. Qarangki, bu rosa tushkunlikka tushdi, haligi bo'ldi, bir payt bu o'ziga yangi topgan xudosi Leninni xat keladi. Bunga Leninni xat keladi. Stalinga, Stalinga. Hali Stalin emas, Kobaga. 1904-yil. Leninni xat kelgandan keyin bu ruhlanib ketadi. Hali Leninni xatolari ko'p. Bu xatosini eng ulkan xatolardan biri degan bo'lardi. Yo'q, Trotskiy, Kuken, hali nima bilan mazax qilib yozgan ekan.
Lenin o'sha paytda Leninning nomidan bolsheviklar partiyasi bunaqangi xatlarni yuzlab bolsheviklarga jo'natgan ekan. Laqillatish. Laqit propagandada bu. Stalin endi ruhlanib ketdi-da, Hayrat Xo'ja. Chunki o'zining xudosidan xat oldi. O'zi yangi xudosidan xat oldi yerdagi. Astagfirullah. Bu o'ziga xudo topdi bu odam. Haligi ruhlanib ketadi-da. Nahotki o'sha buyuk Lenin meni unutmabdi, meni ya deyapti. Men oddiy bir bolshevikni, demak Leninning xat keldi va u ruhlanib ketdi va u qochadi. Qochadi, qamoqdan qochadi. Qamoqdan qochatda Lenin bilan uchrashishga Finlandiyaga boradi, Tammerskorfga. Sezga boradi Lenin bilan uchrashishga. Buni qarangki, pasporti yo'q, haligisi yo'q. Qanday qochgan u? Umuman fantastikada. Tasavvur qiling, Finlandiya to'g'ri Rossiya imperiyasining hududi, lekin baribir baribir ham yo'ldan yo'lda politsiyani nimalardan o'tish, yana o'z qamoqxonadan chiqyapti. Yana qamoqxonadan chiqish. Va keyin Stokgolm nimasiga ham bu shunaqa pasportsiz ketgan ekan, Shvetsiyaga. Buni qarangki, polshalik bir etik do'st bunga yordam berib yuboradi. Haligi polshalik etik do'st bu bilan uchrashib qolsa, qarang, ikkalasi til topishib qoldi. Meni ham otam etik do'st degandan keyin haligi solidarnost deydi-ku. Sen etik do'st, undan tashqari guruchin ekansan, Rossiya imperiyasi seni ham xalqingni anov qilyapti, meni ham xalqimiz zulm ostidamiz deb unga yordam berib, uni Shvetsiyaga o'tkazib yuboribdi. Haligi polshalik nima etik do'st. Endi o'sha paytda proletariat nima deydi, haligi revolyutsion ruh kaptaydi-da imperiyalarga qarshi, Rossiyaga qarshi. Qarang, agar keyinchalik shu etik do'st kimni Stokgolmga o'tkazib yuborganini bilsa, balki o'zini kechira olmay qiynalib o'lib ketardi shu odam. Ha, o'zi shunaqa az aytib beraman uni ham. Unaqa bo'lgan ko'p unaqa voqealar bo'lgan. Islomiyaman, bir domla aytdilar menimcha. Hajjoj zolimni to'g'risida endi bilasiz, eshitgansiz Hajjoj zolim haqida. Shu odam bir joyda daryodami, qayerdadir bir cho'kayotgan vaqtda bir inson qutqarib qolar ekan. Bir inson qutqarib qolar ekan, keyin meni taniysanmi desa, yo'q, endi o'zini tanishtiradi. Hajjoj zolimman, o'zini tanishtiradi. Keyin nima istaysan desa, seni qutqarganimni hech kimga aytmagin deydi. Ya'ni shunday yomon ish qilib qo'yibmanmi degan ma'noda hali aytadiki, seni qutqarganimni hech kimga aytmasang bo'ldi deydi. Ya'ni keyinchalik meni la'natlab o'tishmasa bo'ldi degan ma'noda. Mana hozir siz aytayotgan bu etik to'z ham yaxshilik qildim deb o'ylagan. Balki la'nat o'zini o'zi la'natlab o'tgan bo'lishi ham mumkin, to'g'ri aytasiz. Ya shunaqa voqea o'zi, yana hozir aytib beraman, bo'lgan o'zi, shu gruzinlar keyin anaqa qilib yurishar ekan. Lenin bilan uchrashdi. Buni qarangki, Stalin o'sha o'zini nimasini ilohini ko'rib, hayra hafsalasi pir bo'lib ketdi. Leninni ko'rib, kichkinagina, kal. Yana tili chuchuk, yaxshi gapira olmaydigan bitta odam. Ushim shuni Lenin. U Leninni larzaga keltirayotgan. Ha, butun dunyolar men mana shuni sig'inib yurman hali. Va u birinchi marta hafsalasi pir bo'ldi bu. Bu 1905-5-yil. Tammerskorf Finlandiyada uchrashadi. Birinchi marta. Lekin baribir Lenin Leninda. Lenin buni tushundi. Lenin tushundi va buni qanday foydalanish kerakligini bildi Lenin. Va buni qo'liga o'rgatilgan aligunday Lenin buni aldayman deb o'yladi, lekin oxir oqibat bu Lenin o'zini aldaydi. Bu buyuk konspirolog edi haqiqatan ham. Lekin boshida rostdan ham Lenin bundan foydalandi. Ya'ni Lenin buni ishontirdiki, bu partiyani pul bilan ta'minlash kerak. Lenin buni g'oyasiga qo'ydi. Stalin bularni pul bilan ta'minlaydi. Partiya pulsiz qiynalyapti. Bunga pul kerak. Demak, Stalin butun nimasini bag'ishlaydi shularga pul. Qaysi yo'llar bilan bo'lsa ham bunga pul topib berish kerak. O'sha 1907-yil mashhur Tiflisdagi nima terroristik akt butun Yevropa, butun dunyoga tarqaydi bu voqea, bu gap. Bular yani kassani uradi. Bankdan kassa kelyapti. Butun Kavkazga oylik kelyapti. Endi butun Kavkazga emas, endi o'sha bank asosi Tbilisidagi bankka, bos bankka Peterburgdan o'sha nima kelyapti pul. Bular operatsiyani Stalin o'sha o'zi tuzgan deyishadi, Kobani o'zi tuzgan deyishadi. Lekin operatsiyani Kamo boshqaradi. Petrosyan. Ha. Tasavvur qiling. Foytun ot arabada, nima diligence deyishadi, katta yopiq araba, ichida qoplarda pul. Otliqlar, kazaklar ikki tarafda ham. Xuddi podshani haligi qo'rqib ketayotganda, kassani qo'rqib ketyapti. Ichida kassir, yana telaxarang haligi pistoletlar bilan qo'riqchilar ham bor. Kassir, bosh kassir. Bular shunday nima qilishadiki, o'sha uyushtirishadiki,
Her tamamdan granatalar uloqtirishadi. Granatalar. Portlagandan keyin otyapti, granatalar uloqtiryapti. Bir 50 tacha odam qatnashadi terroristik aktda. Juda ham zo'r uyushtirilgan bo'ladi. Bir 50 kamida 50 kishi qatnashadi boyagi teraktda. Bular bo'lsa bir 30 ta ko'pda bulardan terroristlar bulardan ko'p. Shunda o'rab olib, haliglarni bombalarni tashlab araba yiqiladi, aravadagi nimalar qoplar, kamo u yoqda ot aravani tayyorlab turibdi, faytonni, fayton aravani. Kamo yana ofitsialligi kiyinib olgan, zobit. Uni qarang, ayaligini, operatsiya ayaligi mukammal ishlanganligini. Chor aligisini, politsiya ofitseri kiyimini kiyib olib, kamo faytonda keladi, qoplarni bunga tashlashadi, pulni faytonga. Va kamo olib chiqib ketadi. En qizig'i haligi uyoqdan politsiya kelayotgan paytda kamo ketyapti-ku, otda qochyapti-ku. Haligilar buni to'xtatib, nima bo'ldi deganda, xavotir olmanglar, pul menda. Boringlar uyoqda, uyoqqa deganiga haligilar o'tib ketadi-da. Ular keyin biladi aldanganligini. Terrorist o'sha ekan, ufloq. Chunki politsiya kiyimida-da u. Tasavvur qiling, polkovnik politsiyada otda ketyapti. Bo'ldi, menda pul, xavotir olmanglar, uyoqqa boringlar, uyoq. Deb o'tib ketadi politsiyachilar. Bu bilasizmi New York Times'da ham yozib chiqiladi mana shu maqolalar. O'sha vaqtda. Terroristik akt. Hozirgi pulda G'ayrat Xo'ja bir 5 million dollar o'g'irlanadi. Bu kichkina pul emas. Juda katta. 5 million dollar tasavvur qiling. O'sha paytda New York Times yozgan ekan. 180 ming dollar o'g'irlandi. Bu mega terroristik akt. Fransiya gazetalari, Angliyada bu super haligi deydi. Super terroristik akt uyushtirildi. Rossiya imperiyasi. Va pullar Yevropaga ketdi. Bolshevik dohiylari yallo qilib yashash kerak-ku, G'ayrat Xo'ja. Lenin, boyagi o'sha Buxa, nimali, Kamenev. Restoran, eng zo'r kafelarda o'tiradi ular, janob oliylari. Lenin ham, boshqasi ham Londonda, Parijda, Jeneva, Syurixda kimni puliga, qaysi pulga bu? Mana unga o'xshagan ahmoqlarni o'sha bu yerda qotillik qilib, odam o'ldirib, o'g'irlik qilgan pullarni hisobiga-da hammasi. Biz ularga mana balishiklar qiynal, hech qiynalmagan ular. Hurmatli muxlislar, mana kommunistlarning otalari, dohiylari qanday inson bo'lishgan? Inson emas bu. Shunday. Ular mazzaqib yashayapti u yoqda. Ya'ni uncha-muncha ovqatni tanlab yeydi ular. Tasavvur qiling. Tarixni o'qisangiz, Shvetsariyada, Londonda o'tdi. 5 millionlik dollar kelib tursa, siz ham mazzaqib yashaysiz hozir dunyoning xohlagan joyida. To'g'rimi? Oqib pul oqib kelyapti. U bitta Kavkazdan kelgani u shuncha. Iskra gazetasidan bular qancha pul topadi? Ey, u Iskra gazetasini ular o'sha ishchilarni uyg'otish, haligi ongni uyg'otish to'g'ri birinchi maqsadi, lekin asosan pul berdi. Pul, u gazeta u paytda odamlar radio, televizor bo'lmagan, gazeta o'qigan odamlar. U haligi gazeta yana imperiyaning ichki sirlarini u jonda o'qiydi, chanqoqlik bilan o'qiydi. Qimmat yana u gazeta. Ishchilarni pulini ishlab oladi. Va pul u yoqqa. Pul u yoqqa ketyapti Yevropaga. Lenin o'sha janob oliylariga. Bu qarang, bunaqa terroristik aktdan Stalin ko'p endi to'g'ri, Stalin o'sha yerda qatnashmagan balobatlar deyshadi, balki bilaman. Buni tarafdorlari hozir tarixchilar ham juda ko'p, Stalinni oqlaydiganlar ham, lekin operatsiyani aniq Stalin tuzganligi 100%. Chunki Stalin o'sha yerda tepadan turib kuzatib turgan ekan, o'ylab ko'ring. Tepadan turib sigaret chekib, o'sha tamakali trubkada chekib, operatsiyani boshqarib turgan deyishadi. Hatto o'sha 20 ming rubl o'sha paytda katta pul, Stalinni o'zi olib ketgan deydi buni. O'sha Stalin u paytda uylanganda. Atoqli o'sha Kavkazda mashhur bir bolshevik, Aleksey Svanidze degan odamni singlisini ikkalasi yaxshi ko'rib qolishadi. Ekaterina Svanidze rasm bo'lsa ko'rsating suratini. Ekaterina Svanidze Yakovning onasi. Yakovning onasi, birinchi o'g'lining onasi. Stalin haqiqatan bu ayolini juda sevgan, birinchi xotini. U ayol ham Stalinni sevgan, Kobani. Ikkalasi o'sha mana Ekaterina Svanidze birinchi ayoli, o'sha Stalinni. Bu ayol farzand tug'ib beradi, o'sha nimani? Yakov qo'yishadi ismini. Qarang, boyagi terakt bo'lgan paytda bola Yakovni ko'tarib turgandan u qo'rqib ketgan ekan-da, shu gumburlash ovozidan. Bu yaqin joyda bo'lgan. Ha, o'sha kvartirasi sal nimada bo'ladi-da, shu ovozni eshitib bu qo'rqib oradan biroz o'tib keyin kasallanib o'ladi bu ayol. Balki xudoning jazosidir, bilmadik bu. Qancha odam qoni 40 kishi halok bo'ladi boyagi joyda, tasavvur qiling, teraktda 40 kishi. To'g'ri, 5-6 kishi deb yashirib berishadi nimalar tarixchilar. 5 ta politsiyachi o'ldi, qolganlar
aslında çukurroq o'rganilganda mana ingliz tarixchilari 40 dan ozroq odam halok bo'lgan degan. Chi haqiqiy terakt, bunaqa terakt, u tasavvur qilavering. Balki shularni qoni tutgandir. Begunohlarni qoni tutgandir. Yana ham bilmaymiz endi bu. Demak, ayol yosh vafot etdi. Ayol o'sha vafot etadi, birozdan keyin kasallanib. Demak, revolyutsiyaga ham yetib bormagan ekan. Yo'q, o'sha 7-8 yillar. Ha, 7-8 yillar o'ladi o'sha ayol. Stalin shunaqa yig'lagan ekan endi o'sha xotinining nimasida. Haqiqatan sevgan ekan. Endi yosh bo'lganda. Hali yosh bo'lgan ekan. Hatto qabriga tushib chiqmayman deb turib oladi. Qosa bo'lar ekan deb olmoqchi edim. O'shani chiqarib olganlar keyin bir-biriga aytgan ekan 30-yillar. O'shanda o'shani ko'mib yuborsak bo'ladi, o'sha 7-yilning o'zidayoq Stalin bekor chiqarib olgansan deb haliga odamdan o'qigan. Boyaga aytgan voqea shuda. O'shanda gruzinlar aytar ekan, o'sha ablahni o'shanda qo'shib ko'mib yuborishimiz kerak ekan. Chiqmayman deb yig'lab yotib oladi-dan, ya'ni uni chiqarib olishadi ketdi sudrab. Shunda Stalin aytgan ekan, o'sha Yekaterina Svanidze o'lgandan keyin mendagi odamiy oxirgi odamiylik ham o'ldi. Uni qalbi toshga aylandi. U endi hech kim qalbi toshga aylandi. Shunchidan balki Yakovni yoqtirmagan bo'lsa kerak. Shu o'g'lini uncha yaxshi ko'rmagan-ku. Xullas Stalin inqilobiy nimaga kirdi? Inqilobiy anonga nima bo'ldi? Qarang, juda ko'p buni foydalanishadi. Bu Kavkazda juda ham ko'zga ko'ringan inqilobchiga aylandi. Kavkazda yirik inqilobchiga aylandi. Stalin bilan tenglashadigan o'sha yerda kommunist, o'sha bolsheviklarda menimcha faqat Orjenikidze edi. I mana bu Ter Petrosyan kamu. Qolganlari bularga teng kela olmasdi. Juda ham mashhur edi bu odam. O'sha bir necha bor o'sha Londonga ham boradi, o'sha Parijga boradi, Lenin bilan uchrashishga, boshqa nimalarga boradi. Lekin bolsheviklar partiyasida bu unchalik taniqli emas edi. Chunki bu nima deydi? Stalindan nutq yaxshi emas edi-da. Endi ruschani o'z bazor biladi. Ruschani bazor biladi, ham undaqa nutqi kuchli emas. U yerda katta aql egalari bolsheviklar. Trotskiy. Trotskiy, Buxarin, ana Kamenev, Zinoviev, Kirovlar. Endi ular keyin. Kirov. Bu asosiy bolsheviklar hammasi orator. Hammasi notiq ular. Bu kim bu? Gruziyada bir. O'g'ri. O'g'ri bir. Buni hatto mensimaydi ham. Trotskiy o'zi esdaliklarida yozgan ekan-da Hayrat Xo'ja. Stalin bilan birinchi uchrashuvini. Lenin bilan o'sha yerda bolsheviklar turganda o'sha Stalin kirib kelar ekan. Finlandiyada. Ha, Finlandiya. Kirib keladi-da, haligi grafindan, ha, bir narsada g'udrandi deyapti-da. Ovozi ham bir g'alati ekan deyapti. G'udrandi. Nimadir deb tushunmadim deyapti-da. Ruschalar bir narsa deydi. Qanaqadir g'udranishga o'xshagan ovoz chiqdi deyapti. Trotskiy masxara qilib yozyapti-da. Grafindan suvni quyib ichdi, chiqib ketdi. Keyin men so'radim deyapti. Kim bu desam deydi. O'sha mashhur Koba shuda debdi. Nimalar? Lenin. O'sha Koba shuda aslida. O'shanda birinchi marta ko'rganman deydi. Od nutq haqiqatan yo'q. Nutq yo'q. Trotskiyning gapi bor edi-ku, aytuvdim-ku, haligi inqilobchining yulduzli soati bu sudda so'zlaydigan nutq. Stalinda u nutq yo'q. Lekin Stalinda boshqa ustunliklar bor. U ustunlik Trotskiyda ham boshqasida ham yo'q. Stalinda jinoiy olam ko'cha bilan til topish nimasi bor. Bu odamlar bilan qanday gaplashishni biladi, odamlarni qanday qo'lga olishni biladi. To'g'ri, bu vays ularni bekorga vays haqida ular balki shunchun ham keyin yutqizgan bo'lsa kerak Stalinga. Stalinda aql bor edi. Vahshiy aql, vahshiy aql. O'zi ko'p gapiradigan odamda aql uncha bo'lmaydi. Jim o'tiradigan odamda aql ko'proq bo'ladi-ku. Stalin o'shanaqa jim o'tiradigan kuchli aqlga ega edi. Qamoqda o'tirgan paytda ham o'sha keyinchalik bir ikkitasi gapirib bergan, biriga o'tirgan odamlardan bittasi bu odamda iblisona bir anov bor edi. Qarang, jinoiy o'sha Gruziyada jinoiy olam nihoyatda kuchli bo'lgan. Hozir ham masalan Gruziyada juda ko'p mana o'g'ri boshlar, qonundagi o'g'rilar ham eng ko'p Gruziyadan chiqqan bo'lsa kerak. O'shanda ham shunday Rossiya imperiyasi. Bu oddiy inqilobchi qamoqqa tushgan. Lekin bir necha oyda qo'lga olibdi butun qamoqxonani. O'zi bo'yi pastakkina odam. Unaqa jabr nima de jismoniy? Yo, bu sportchi ham emas. Sportchi emas, jismoniy kuchi ham unaqa kuchli emas. Bo'lsa bo'yi 1.62 yo 1.65 shunaqada. U davr uchun ham unaqa. U davr uchun ham u boshqalar devda odamlar, o'sha kamolar ham, ana Orjenikidzelar ham devda. Lekin kamo Kobani ko'rsa hammasi jimgina bo'lib qolar ekan, mushukka o'xshab. Buni ko'zida aytayapman, buni ko'zi buni aytishganku,
yo'lbars yangliq ko'zlari bor edi Stalinni. Sariq yo'lbars. U haqiqatan yo'lbars edi o'zi ham. Endi yo'lbars qanday bo'ladi hayvon? Endi hayvonda yirtib yuboradi-ku hali bildirmasdan. Siz bu o'sha bekarga buni yo'lbarsga tenglashtirishmagan. O'sha qamoqxonada bir kuni hali jazolash bo'ladi-da endi bilasiz-ku hali qamoqxonada etap nima deyiladi? O'tayotganda kaltak bilan urib turishadi-ku. Manaman degan jinoyatchilar ham dosh bera olmasdan qochib o'targanda, baqirib hali kaltak zarbidan. Koba Marksning hali kitobini o'qib mag'rur boradi-da. Kaltaklarga ta'sir ham hali uryapti. Shunday o'tadi o'sha yerdan hali qamoqxonadan. Va shundan keyin bu liderga aylanadi. Qamoqxonam. Kim Kobaga qarshi chiqsa yoki kechqurun bo'g'izlanib ketilardi. Yoki o'ldirilardi yoki kaltaklab ketilardi. Bu nechinchi yillar? 10-chi yillar. Bunda mistik kuch bor edi haqiqatan. Mistik kuch bor edi. Ko'pchilik o'sha tarixchilar ham hayron qolishadi. Balki o'sha boya aytganim o'sha aytdim-ku, Georgiy Gurjiyevni o'sha mistik nimalarni balki o'rgangandir bu birga. Bular ikkalasi Armanistonda ancha birga turgan ikkalasi bitta joyda. O'sha Gurjiyev bilan o'sha fokusni boyaga mana gipnoz qilishni va boshqalarni mana shu odamdan balki o'rgangan bo'lishi ham mumkin. Rostdan ham qandaydir gipnotik kuch bo'lgan Stalinda. U necha yil qamalgan? Kim? Stalin. Stalin 6 marta qamaladi. Har xil suroqlarda 6 marta. Qochadi, bir necha bor qochadi. Inqilob sifatida qamalarmi yoki o'g'rimi? O'g'rilik, hammasi shu inqilobchilik ichiga kiritib yuboryapti boyagi nimalar. Lekin yana bitta narsa bor G'ayratxo'ja, buni ba'zi bir nimalar tarixchilari ham o'sha paytdagi ba'zi bir bolsheviklar masalan Shaumyanni mana 26 ga Baku komissarlar bo'lganki, Shaumyanni bir kotibasi bo'lgan. Keyinchalik o'sha Xruchov davrida ham Xruchovga ham aytgan ekan. Yana boshqa nimalar ham aytgan. Stalin aslida nima bo'lgan? Politsiyaga ishlagan. Nima deydi haligi? Asvidomitel deydimi? Ha, yo'q, yana bir narsa deydi-ku. Ana u ot ismini chiqdi-da. Bir narsa deymiz-ku hozir, mana bu provokator. Stalin asli provokator bo'lgan deyishadi. Nima uchun u juda ko'p o'sha inqilobchilar qamalib ketgan, bu qutulib qolavergan ko'pincha. Yoki bok yana yaqinda bitta nima arxivda endi bu hali tasdiqlanmagan o'sha Stalinni ayblab chiqishdi birikta tarixchilar, o'sha rossiyalik tarixchilar. Stalin o'sha Koba nimada boyagi operatsiyani ham o'zi aslida sotgan ekan. Boyagi o'g'ri operatsiya bor-ku, terroristik operatsiya. Kassani urish. Kassani urish. O'zi aslida o'sha yerda ham bu sotgan. Lekin ular yaxshi o'sha tayyorlanmaganmi? Buni bular munchalik bo'ladi deb o'ylamagan ekan. Stalinniki o'sha yerda uradi bittasi, bitta politsiyachi tarsakilab. Lekin o'sha keyin uni yo'q qiladi Stalin baribir, o'sha politsiyachini. Deb o'qidim-da bir joyda. Endi bular men bilmadim endi. Ko'pchilik tan olmaydi, ayniqsa mana bu kommunist tarixchilar. Qanday qilib dohiysi shunaqa? Hatto Xruchovga o'sha kishi boyagi Shaumyanni kotibasi aytgan ekanda. Stalin shunaqa bo'lgan, o'sha politsiya axrankaga ishlagan ekan desa, Xruchov qo'lini silkagan ekan. Endi bir endi hali bizni SSRni 30 yil endi hali boshqargan desa, endi uyat bo'lsa kerak u. Endi bu darajada. Ya qo'ying deb bundan siltagan ekan. Endi dunyoga sharmanda bo'lamiz-ku, biz partiyamiz. Bizni 30 yil endi o'sha ana u boshqarganmi? Provokator boshqargan bo'lib chiqadi-ku bo'lmasa deb. Lekin bu gaplarda balki jon ham bo'lishi mumkin. Albatta. Juda ko'p masalan mos keladi-da. Bemalol qochib yurishlari, buni boshqa ko'p nimalar qamalib ketib, bu omon qolishlari ham arxivlar bekarga yo'q qilinmagandir. Balki Stalin shuning uchun ham xohlamagandir o'sha o'zini tarixini, balki nima bo'lishini. Haqiqatni ochilib qolishini. Ochilib qolishini. Buni yoshligini eslagan odam ya qamalgan ya o'lganda. Stalin yoshligini ham hatto eslab bo'lmagan ekan. Masalan o'sha mashhur yozuvchi Bulgakov bu Stalinni yoshligi haqida hali yozmoqchi bo'ladi. Essemi asar yozmoqchi bo'lgan paytda Stalin qayirib tashlaydi. Yaxshi maslahatim yozmang dedi. Ko'pchilik aytadi o'zi o'shandan keyin balki o'lganmi Bulgakov ham sho'rlik ko'tara olmadi. Ha, kerak emas dedi. Buni eslash kerak emas masalan yoshligini ham. Stalin juda ham dahshatli odam bo'lgan aslida. Juda ham dahshatli odam bo'lgan. Buni ichki dunyosini tashqi hech kim bilmagan. Bilish
Stalin aldı da oturken adamlar onu közüge kara, eğer közü közüge çıkmasa tamam eken de ya sürkeyen öyle de ya sürgün bala yakışsın bunu karamagen makul betige yüzüge özüyem adamlar közüge tık karamagen deydi kim bala dendi şuna kanka adam bu kandır da Kullas şiilden kamaktan çıkıyor. Ha kamaktan çıktı. Yani o şey ne mesela ha 1913 yıl bu ahırki marta kamaladı. Bunu endi Krasnoyarsk ülkesi var ki Sibir. Ana o Baykal taraflar. Turkansk degen joyga sürgün kılışadı. Turkansk. Dahşatlı soğuk joylar. Yani o yerde adam ölüp gitti. Ha o yerde bu yana yüpün ana borgan endi hiç kimden yardım yok. Bolşevikler bunu unutadı. Hammasiga xat yozyapti, Leninga ham yozyapti, boshqasiga ham yozyapti, Stalinni hamma unutadi. Sotadi ular Stalinni. Stalin o'sha yerdan keyin Stalin o'zgaradi. Stalin tushundi-da. Demak, u ikkinchi xudo, bu xudodan ham, yerdagi xudo o'zi topgan xudodan ham voz kechdi endi. Oldin haqiqiy xudodan voz kechgan bo'lsa, endi yerdagi xudodan ham voz kechdi u. U tushundi. Demak, kelajakda o'zim xudo bo'laman. U tushundi, faqat bularni yo'ldan olib tashlash kerakligini u tushundi. Ataqli bolshevik, u ham terrorist, Krasin aytgan ekan, o'sha nimani Stalin haqida, bu haqiqiy osiyolik. Haqiqiy osiyolik. Bu xizmat qilishni ham biladi va xizmat qildirishni ham biladi. Chunki bu osiyolik. Lek Stalin salkam 3 yildan oshiq o'tiradi o'sha Turkhanskda juda ham azobli yillar edi. Stalinning hayotidagi eng dahshatli yillar bo'lgan. Sovuqdan o'lib ketishiga ham bir baxya qoladi. Lekin o'sha yerda ham qarang bir 14 yoshmi, 13 yosh qizni ana qilib qo'yapti bu o'ziga o'sha jinoyatchi. Jinoyatchi aliga o'sha qiz bunga keyin bir farzand ham nima qilib bergan deyshadi. Bu endi farzandlari bilan qiziqmaydi. Bu hech kimni ayamagan, farzandi bilan ana qiladim. Endi onasiga munosabat. Onasiga munosabat. Unaqa farzanddan balki nechta bo'lgandir bilmaymiz-ku tarixda. O'sha nima Turkhanskdan keyin bu nimaga keladi? O'sha rus inqilobi boshlanishida Peterburgga keladi. Va Peterburgda keyin uni inqilobiy anavisi boshlanadi. Agar nima bo'lsa davom ettiramiz, vaqtimiz ko'p. Vaqtimiz emas, bilasizmi? Hozir bu hali biz inqilobga o'tmadik-da. Ha, inqilobga o'tmadik. Biz Stalinning tarixi yo'q deb yurar ekamiz, ya'ni inqilobgacha biz Stalinni tanimasligi edi aytganingizdek, tanishtirishmagan ham bizga. Hozir inqilobgacha siz 1 soat 10 daqiqadan beri suhbat qilyapmiz. Aha. Stalin taxallusini 1912 yil olgan. Stalin taxallusini o'zi ham. Stalin taxallusini 1912 yil olgan. Stalin degani uje ko'p bahsli nima bo'ladi? Juga so'zi fahmi Jugashviliku juga so'zi o'sha temir ma'nosida ham kelar ekan-da qadimgi gruzin tilida. Temir, stal. Bu birinchi versiyasi. Yana bir ingliz tarixchisi yozgan, buni bir yoshlikda shu bir sevgilisi bo'lgan ekan, Lyudmila Stal. Lyudmila Stal bir endi shu nimasi bo'ladi, mahbubasi bo'lgan. Shu savolni ham berishgan ekan o'zi bu. Hali yaxshi ko'rgan qiziga bag'ishlab qo'yganmi shuni? O'sha Lyudmila Stalni nomiga ham balki Stalin deb qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Bu ikkinchi versiyasi. Xotinining familiyasi o'tgan bo'ladi. Ha. Lekin ba'zi bir tarixchilar mana arxivni ko'p ishlagan tarixchilarning aytishicha bizningcha deydi, asli ma'nosi asetin tilida stal, ya'ni yulduz, stal. Stare yulduz. In o'sha yulduzning egasi. Voy, buncha chuqur o'ylagan. Yulduzning egasi Stalin, balki o'sha o'zi asli kelib chiqishi bularni asetin deyshatdi tarixchilar. Ha, gruzin emas. Gruzin emas. O'sha bobosi bor edi-ku, Zaza Jugashvili, qozoq isyonkor. O'sha asli asetiyalik bo'lgan bo'lishi mumkin deyshatdi. Ha, ya'ni u to'g'risida to'liq ma'lumot yo'q. To'liq ma'lumot yo'q. Uni gruzinlar ham bilmas ekan. U qayoqdan kelib qolgan? Isyonkor qaroqchi. Qayoqdan kelib qolgan Gruziyaga? U gruzinmi, haqiqiy? Ba'zi birovlar mana Yahudi ham deyishadi Stalinni. O'zi yo'q, Yahudi bo'lmasa kerak. Endi Jugashvili familiyasi o'zi Shvili, ular gruzinlar o'zi sal gruzinlarga boshqa yoqdan kelib qolgan xalqlarga berishadi-ku, asosan ularda Z-ku, Dumbazi, o'sha haqiqiy gruzin.
Bu ham endi aniq nima emas-da. Gruzin tarixchilari aytishadi, yo'q, Stalin haqiqiy gruzin bo'lgan deyishadi. Xullas, juda ham murakkab, chigal. Juda ham murakkab. Hurmatli muxlislar, savollarni berishni boshlaymiz. Ha, albatta, chunki yo davom ettiramiz. Shu qismigacha bo'lganiga juda ko'p savollar bor. Xo'p. Qarang, keyingi qismlarida aytadigan masalalarimiz bo'yicha savollar ham bor. Lekin siz ularga qisqa javob berib ketsangiz yaxshi edi. Ya'ni keyingi ko'rsatuvlarga yana qiziqish ortib turish uchun. Xo'p, Leninni ham tinchitgan Stalinmi? Shunaqa deyishadi, yo'q, lekin menimcha unday bo'lmasa kerak, chunki Lenin zahar bering deganda bermagan, menga zahar beringlar degan. Lekin Stalin yo'q. Xo'p. Xo'p, 1920-yildagi Polsha bilan bo'lgan urushda Stalin aybdormidi? Aybdor, juda ham katta aybdor, chunki Varshavaga hujum paytida Tuxachevskiyga ozroq qo'shin kerak edi, otliq katta. Stalinda o'sha otliqlar kavaleriya Stalinning qo'lida edi. Stalin Lvovga hujum buyurdi-da. Varshavaga ham Lvovga burib yubordi. Bu 2-chi jahon urushida ham shunaqa katta ko'p xatolar qiladi Stalin. O'shancha urush cho'zilib ketgan. Stalin juda ham bir iste'dodsiz odam edi. Harbiy, ayniqsa harbiy chiqib. Ixtiyoriga mana hozir savollardan o'tib yana bir narsani aytaylik. Ko'pchilik mana shu 2-chi jahon urushida Stalinning mustahkam temir irodasi tufayli g'alaba qozonganmiz deydi. Hurmatli bo'lmagan gap. Sovet ittifoqi shu darajada katta ediki, shu darajada resurslarga boy ediki va unga shu darajada katta davlatlar yordam berayotgan ediki, bu o'sha Angliya o'sha vaqtdagi, o'sha AQSh yordam berayotgan ediki, Germaniyani albatta yutardi. Aksincha Stalinning xatolari tufayli urush cho'zilgan. Shunday, Stalinning xatolari tufayli o'zi 27 million odam halok bo'ldi. Mana agar Stalinning o'rinda bir sal iste'dodli odam bo'lganda, u nemislarni yutib bosib olardi Germaniyani urush boshlanmasdan turib. Stalinning qo'lida kerak bo'lsa tanklar Gitlernikidan 4-5 barobar ko'p bo'lgan. Mana bu Gitler anom bilan uchrashganda Finlandiya rahbari Mannerheim bilan men Stalinda buncha tank borligini bilganimda men bostirib kirmasdim degan ekan. Tasavvur qiling. A Stalinning iste'dodsizligida o'sha yaxshi harbiy nimani ko'ra olmaganligi. Shuncha resurslardan, shuncha resurs qancha odamlarni mayib majruh qilardi shu la'natini. Uni dastidan. 2-chi jahon urushida Stalin aksincha aks ta'sir qilgan. Aks ta'sir qilgan. Birinchidan urushni boshlanishiga juda katta sabablarni yaratib bergan. Shunday. Hissa qo'shgan juda katta. Ikkinchidan urushni cho'zilishiga ham aynan shu iste'dodsiz diktator sabab bo'ldi. Xo'p. Bekos Cherkovskiy boshchilik ekspeditsiyasi bu haqda alohida ko'rsatib bo'ladi. Xo'p. Lenin o'limi haqida, Lenin haqida alohida ko'rsatib bo'ladi, hurmatli muxlislar. Stalin necha yoshda o'lgan deb so'rayapti? Stalin 1953-yil o'lgan, o'sha 79 tug'ilgan, 78 tug'ilgan bo'lsa, endi hisoblayvering. 75mi, 76lar. Stalin qanchalik ayo boy aytdingiz she'rlar ham yozgan. U hurmatli bo'lish she'rlar ham yozgan dedilar. Ya'ni o'qish yozishni bilganmi deb so'radilar. Ya juda ko'p o'qigan bu odam. U juda ko'p o'qigan. Buni agar kuchli bo'lgan. Xo'p, kolxozlashtirish industriya sanoatlashtirish ham Stalinning g'oyasimi? Stalinning g'oya. Endi sanoatlashtirish bu o'zi azaldan bo'lgan, o'zi yo'q. Stalinning g'oyasi emas. U davr talabi edi shekilli. Yo'q, bu sanoatlashtirish mana dangi haqiqiy tarixni biladiganligi nimasini biladigan odamlar buni tasdiqlaydi. Birinchi jahon urushidan oldin buni fransuz nimasi keladi Rossiyaga. Hozir oti esimdan chiqdi. Ministri keladi, o'sha moliya ministri, iqtisod ministri Rossiyani industriyalashtirish bo'yicha. Mana Stalinning davrida. Stalin davrida, chunki biz kelajakda ittifoqchimiz kuchli bo'lishini istaymiz. O'zi industriyalashtirish oldindan bo'lgan plan. Stalin ham amerikaliklar yordamida ko'tarildi ku o'zi 30-yinchi yillarda. 30-yinchi yillar agar AQSh o'sha Ford, Henry Fordlar anavlar bo'lmaganda Stalin bunaqa kuchaymasdi. Rossiya televiziyasi orqali hozir maksimal darajada Ukrainani fashistik Germaniya bilan solishtirishlar ketyapti Rossiya televiziyasida. Ko'p kuzataman. Va shunda Germaniyani fashistik Germaniyani oyoqqa turishdi va Gitlerni hokimiyatga kelib 2-chi jahon urushini boshlashdi. AQShning qanchalik yordam bergani to'g'risida ko'rsatuv bo'lyapti. Va shunday bo'ldiki, bir tarixchi chidolmadi. Va SSRga ham AQSh yordam berganini aytib, nima dedi? Endi AQSh shunaqa yomon davlatki, shu ikkala tarafga yordam berib ularni urushtirmoqchi edi-da dedi. Oxir shu bilan tugatdim aytaman. Nimadir bo'lsa ham bir-biriga yo urushtirish maqsad aytdim-ku, o'tgan safar aytdim-ku, Amerika degani bu faqat boylar degani. Masalan, Amerika hukumati u boylar uchun javob bermaydi-ku. Albatta. Yoki o'sha xalqi,
O boylar xohlaganiga pul beradi to, uni nima senga? U demokratik mamlakat bo'lsa, pul ishlash uchun pul beradi. U demokratik mamlakat bizni tushunmaydi. Mana bitta hozir bir narsa aytaman. Stalin o'sha g'arb kapitalistlar uning demokratiyasini tushunmagan. U Angliya, Fransiya, AQSh bilan u unga Gitler yaqinroq odam edi. U uchun Gitler yaqinroq edi. Tushunarliroq. Tushunarliroq. U Gitler bilan hayratlanardi. Bu zo'r yigit derdi Gitlerni. Juda omadli. Nima qilsa hali omadi keladi. U doimo Gitlerga namyok tashlardi. Men bilan yaqin bo'l. U tushunmasdan u kapitalistlarni. Unga u begona edi ular. Mana bu yaqinroq. Qarang, yana bitta narsa aytib o'tib ketay. 41-yil AQSh yordam berishni boshlaydi-yu nimaga? Lend-lease bo'yicha. O'sha o'zi shu saqlab qoldi SSRni. Shunda haligi zadeshka bo'lyapti-da. Nimalar haligi nima qilganmish? Ish tashlash qilganmiz. Doktaglar, Amerika ish nimalari, port ishchilari ish tashlash. Ular tabiiy holat. Keyin haligi Amerikaning elchisiga Stalin aytadi, ish tashlayapti, shunaqa bo'lib qoldi, sal zadeshka bo'lib qoldi desa, sizlarda politsiya yo'qmi? dermiş. Stalin, sizlarda politsiya yo'qmi ularni ana qila? Qarang. Tushunchasi. Demokratiya qanday, u bu qandaydi? To'g'ri. Stalinning Lenindan tashqari ham qandaydir bir kumirlari bo'lganmi deb. O'sha Nechayev. Nechayev. Buni kumiri Nechayev edi, o'sha iblis. Keyin o'sha Lenin. O'zi bo'lmagani yaxshi ekan. Bo'lmagani yaxshi edi, ha. Xo'p, Stalinning bir qo'li shol bo'lganmi? Ha, aytdi, yaxshi savol bo'pti. 7 yoshidami araba urib ketadi buni. Stalin. Ha, go'daklik paytida araba juda qattiq urib ketadi va chap qo'li ana bukilmaydi, yaxshi bukilmaydi. Shuncha yaxshi bukolmagan. To'g'ri, yaxshi savol bo'ldi. Men esimdan chiqib qoldi. Stalin shundaymi? Ha, qattiq araba urgan paytda u qo'li mana unaqa yaxshi ishlamagan bitta qo'li. Ana nimasida ham ko'rsangiz bilinadi hali videolarda. Bitta ha, bitta qo'lini mana unaqa qilib yuradi. Yaxshilab e'tibor bering. O'sha araba urib ketishi natijasi shunday bo'lgan. Yana bir versiyasi bor, o'sha boyagi teraktda buni o'q tekkan deyishadi. Bu menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. O'sha araba urib ketgan o'sha to'g'ri bo'lsa kerak. Xo'p. So'nggi savol, qolgan savollar hurmatli muxlislar, keyingi ko'rsatuvlarda beraversin. Yo, tugatamiz. Yo, endi siz charchatib qo'ymaslik maqsadida. Unda 2-3 ta savol beraman. Bo'ldi, tugatamiz. Xo'p. Stalin nega generallarni repressiya qilgan, qatag'on qilgan? Stalin o'zi juda iste'dodsiz edi, haqiqatan iste'dodsiz. Bu bilimli odamlarni yomon ko'rardi bu. Bilimli ayniqsa qarang, o'sha grajdanlar urushi davrida ham Lenin o'zi bolsheviklar Lenin va boshqalar aytganki, oq chor Rossiyasi ofitserlarini jalb qilmasak yutqizamiz derdi. Stalin qarshi edi. Stalin qirib tashlash kerak hammasini. O'zimizdan chiqqan proletariat bilan yutsak bo'ladi derdi. U katta xatosi edi Stalinni. Yaxshi ham endi bolshevik yomon, biz uchun yomon. Bolsheviklar uchun yaxshi, Stalinning gapi o'tmagan o'shanda. Chor Rossiyasining askarlari, ofitserlari tufayli qizillar g'alaba qozongan. Agar ular bo'lmaganda u Stalin kirib yuborardi hammasini. Ayniqsa u Saritsina, Volgograd, Stalin keyin nomi Stalingrad bo'ldi-yu, o'sha yerga buni uponlovochini qilib jo'natishadi-yu bolsheviklar. Juda ko'p qatag'on qiladi. Ko'p odamni qatag'on qiradi o'sha yerda. Ayniqsa zobitlarni, marshallarni ham o'sha qatag'on qilgan. O'sha 36-37-yil Tuxachevskiylar, Yegorovlar, haligi Blyukerlar. Ne bu sovetlarning gulini yo'q qildi-ku bu ofitserlar haligini, zobitlarni. Lekin Gitler bir havas bilan aytgan ekan, Stalin to'g'ri qilgan ekan. Bular bir-birini ikkalov yaxshi ko'rib tushungan. Stalin to'g'ri qilgan ekan, men ham shunday qilishim kerak. Qatag'on qilmabman-da bularni deb zobitlarni. Stalin frontga borganmi? Ikkinchi jahon urushida. Yo'q. Stalin frontga bormagan, bu Moskvadan chiqmagan. Stalin o'zi bilmadim. Janglarda qatnashmagan bu odam. Janglarda qatnashmagan. Bu teraktda qatnashadi. Janglarda qatnashmagan generalissimus. Generalissimus, ha. Ya'ni harbiylikning eng oliy darajasi, lekin birorta jangda qatnashmagan terrorist. Terrorist. Ya ko'p janglarni yutqizgan. Ya'ni yutqizgan, yana o'zicha generalissimus. Lekin to'g'ri, o'sha Jukovlarni qo'ygani, boshqa. Endi bu boshqa masalada, boshqa masala. Xo'p. Demak, Nechayev haqida ozgina aytib o'ting, biz o'tkazib yuborgan ekanmiz shekil deyapti. Nechayevni o'sha rus terrorizmini o'sha videomizni boshqatdan ko'ringlar. Bu o'sha haqiqiy rus terrorizmining otasi, g'oyaviy otasi edi. Aytuvdik-ku, o'sha mashhur iblislar asari Dostoyevskiy ana shu Nechayevning prototipidan olingan. Bu katexizisi bor, ya'ni o'sha qonun nima deydi hali, norasmiy terroristlarning qonuni. Juda ham dahshatli asar. Iblisona asar. Xo'p, yana mavzular bo'yicha suhbat qilishni taklif berayotgan muxlislar hammasi qabul, demak, Yaponiya, Janubiy Koreya va boshqa yana takliflar berilyapti. Inshaalloh, bular haqida suhbat qilamiz. Yana savol,
Stalinning taxtga, chunki buni taxt deb atasa bo'ladi. Albatta, diktatorlar taxtda hammasi. Stalinning taxtga kelishiga bosh omil nima bo'lgan? Bir dona, mana shu. Bosh omil revolyutsiyani inqilobchilarning nimaga tayyor emasligi. Ular g'alaba qozondi-ku. Ular boshqaruvni bila olmayapti. Ular inqilobchi, ular buzishni bilishardi. Ular o'ldirishni bilishardi, lekin tinch nimani boshqara olishni bilishmadi ular. Ular nima deydi? Ular ana erinchoqlik qilishdi. Layoqatsiz bo'lib chiqdi. Ular Stalinga topshirib qo'yishdi. Stalin chunki ishchilik edi. Ishchan edi. Ish odami. Stalin hatto qo'rqitadi ularni. Men tashlab ketaman bu ishni degandan keyin, "Yo'q, siz qo'ltiring bu yerda. Yo'q, siz bo'lmasangiz biz bu yerni boshqara olmaymiz." Haqiqiy nima aytdi u? Ana nima deydi aliga? Nima deydi? Administrator. U haqiqiy administrator edi. Bolsheviklar, o'sha Trotskiylar, bu hammasini xatosi shunda edi. Ular o'ylaganda bu chala savod ich balani bilmaydi. Ular aqlan yutquzdi Stalinga. Ha, tushunarli. Xo'p. Bolsheviklar inqilob qilishmaganda Chor Rossiyasining taqdiri qanday kechayotgan bo'lardi, taxminan? Rossiya rivojlanib ketardi. Demak, o'sha vaqtda o'zlari mensheviklar Rossiya rivojlanib ketardi. Rossiya o'sha 13-yil Rossiya bu dunyoda 3-chi o'ringa chiqqandi. Hamma tomonlar. Albatta. Rossiya rivojlanib ketardi. Balki bizni ham o'shanda Rossiyadan chiqib ketishimiz osonroq bo'larmidi? O'sha Turkiston nimalari. Balki keyinchalik, yana bilmadim endi u rus shovinizmi bari kuchli-ku. Xo'p. Gitler g'alaba qozonganda Stalinni nima kutayotgan edi? Tribunalmi? Albatta endi Gitler yo'q qilardi uni. Menimcha tribunal qilmasdan yo'q qilardi. Balki nemislar bunchalik rasmiylashtirib o'tirmasdi. Konslagerga shu Buchenwald kam tiqib qo'yardi. Asfes. Balki yaxshilab o'rganardi inson qanaqa Stalindagi. Balki yoniga olib qafasga solib gaplashib o'tirardi. Stalinning avlodlari qolganmi? Ular qayerda? Juda ko'p. Boya bittasini ko'rsatdik-ku. Tarixchi. Ha, tarixchi Burdonskiyni. Bu qizi bor, hali nevarasi bor AQShda. Bir o'sha Nurbek nimani ko'rsating? Svetlana Aleluyevani qizlari bor Amerikada, hozir ham tirik. Hali juda ham bir xunuk rasmlari bor. Men bir post ham qo'yuvdim. Partachka urtpashaga dahshat Stalin avlodlari bor. Keyin Stalinni qizi to'g'risida juda ko'p gaplar yurardi. Amerikada, Amerikaga ko'chib ketgan. Qachon ko'chib ketgan u? O'sha nimada Stalin o'lgandan keyin, ha, Xruchov nimasida, davrida. Bo'ldi. Xo'p, demak mana oxirgi savol bo'lsin, bo'lmasa. Keyin oxirdan yana bitta oldim. Stalin o'limi uyushtirilganmi? Yo'q, menimcha uyushtirilmagan. Endi u yoshda o'zi o'ladigan ham bo'lmagan. Uyushtirilmagan, chunki uni uyushtiriladigan odamni o'zi yo'q edi. Stalin uyushtirish olmasdi. Ular Stalinni o'lguday, nima deydi? Shu darajada qo'rqishganmi? Shu darajada u dahshat. Mana yaqinda bir filmini ko'rdim, serial ko'rdim. Suslov. O'sha Brejnev davrida Suslov rahbariyatni, Suslov yosh yigit bo'ladi hali. O'sha partiyada o'sha yosh komsomollardan chiqqan o'sha nimada yuribdi politbyuroning yonida. Stalin Suslovni chaqiryapti. Yoshku Suslov hali 20 da sal oshgan bola. Suslovga papka beradi, papka. Qalin papkalar beradi, aytadi. Bu nima o'rtoq Stalin desa? Bu deydi, har bir mana shu atrofingda odamlar bor-ku mana Beriya, Xruchov, Malenkov, Kaganovich, hammasini ustidan dossiye bular dedi. Sen bularni olib borasan da Nyu-Yorkdagi palon bankka qo'yasan. Men hisob nimasini beraman, o'sha raqamini. O'sha yerga bularni qo'yib qo'yasan. Bu bo'lgan voqea aytasizmi, anekdot? Yo'q, bo'lgan. Bu menimcha ruslar ham buni o'zidan o'zi ishlamasa kerak. Bu filmda ko'rgan narsamda. Serialda. Menimcha ular ham haligi tarix baribir endi balki haligi qilishgan qo'shimcha oshirishi ham mumkin bo'rib turib, lekin bo'lmagan narsani bari chiqarmasa kerak. Haligi Suslovga savol beradi-da Stalinga. Meni ham ana bormi ustimdan shunaqa. Keyin Stalin kulib aytadi-da, nima deb o'yla, albatta bor-da dedi. U meni qo'limdan dedi. Men seni ushlab turaman, sen ularni dedi. Va sen orqali men hammasini ushlab turaman dedi. Ko'ryapsizmi qanaqa taktikani? Yaxshi. Taktikani qarang. Qarang, keyingi savol shunga bevosita bog'liq. Mana siz aytyapsiz, Stalindan juda ham qo'rqishgan, uni adarish olmasdi. Yo'q. Xo'p, 64-yil adashmasam, Xrushchovni ag'darishgan, to'g'rimi? Ha, Xrushchovni ag'darishgan. 64mi? 64, aha. 64. 64-yil Xrushchovni ag'darishga aqli yetgan KPSS markaziy qo'mitasi a'zolari nega Stalinni ag'darish olmagan? Yo'q, Stalin bu Xrushchov emas edi-da. Bu Xrushchov emas edi.
Xruschov xatolar qildi. Baribir u Stalinning aqlichalik unda yo'q edi. Stalin hammasini ushlab turardi baribir. Stalinda iblisona aql bor edi. Mana bu o'sha Xruschovni o'zi ham aytgan ekan. 42-yil Stalingrad jangi bo'layotgan paytda Xruschov hali o'sha yerga nima qilib jo'natilgan, upalnoma uchun. Xruschov. Meni o'rtoq Stalin meni chaqirdi Kremlga deyapti. Bu Stalin o'sha Xruschovni nimasidan bu esdaliklaridan. Stalin meni chaqirdi dedi. Endi yurak zo'rg'aligi borgan endi. Shuna kelib ches berdim dedi Stalinga. Ha, Nikita o'rtoq Nikita Sergeyevich debdi. Ahvollar qanday desiz? Endi ahvol yaxshi emas-da Stalingrad o'sha. Shuni doklad qilgandan keyin anuka krugom dedi. Burildim, men krugom. Derazaga qarab burildim deyapti. 10 minut kutyapman. Komanda yo'q. Yarim soat kutyapman, komanda yo'q. 1 soat. 2 soat turibman deydi mashina. Komanda kutyapman. Bitta narsani eslatib o'taylik. O'sha vaqtda Xruschovning lavozimi qanday edi? Katta lavozim. Komissiya bu butun frontni boshqarish uchun jo'natilgan. Partiyani bir arboblaridan bittasi. Va o'sha odam shu holda turibdi 2 soat. Xruschov aytayapti, "Axir men ham insonman-ku. Axir men davlat rahbarlaridan bittasiman-ku." Men shunchalik ham xo'rlayman odamni deyapti. Oradan bir 3 soatdan keyin yana krugom, yana bu yoqqa qaradim de. Stalingrad boring, saqlab qolinish kerak. Va ketdim deyapti. Oh, odamlarni boshqarishni bilardi deyapti Stalin. Odamlarni boshqarish. Odamlar ham g'alati bo'lgan ekan. 3 soat bir tarafga qarab tursa, sal hayron qolasan Stalinning nimasiga. Shu 41-yil oktyabr oyida ham kimdir oldiga kiratdi buni, o'sha Yakovlevmi, bittasi kira, Tupolevmi ish qilib 19 oktyabr eng dahshatli haligi Moskva qo'ldan Moskva qo'ldan ketadi hozir. Hamma qochyapti Moskvani tashlab. Samolyotlar aylanib ketdi. Endi Stalin bilan gaplashyapman dedi. Bitta kitob o'qib o'tirib, kitob oldida kitob o'qib o'tiribdi ekan. Qarayman. Bu nima kitobligini lekin qo'rqyapman qarashga deyapti-da. Stalin keyin o'rindan turib, trubkasini chekib, oynaning oldiga borgan ekan, hali kitobga beixtiyor qaradim deyapti-da. Qarasam Pushkinning Yevgeniy Onegin asari. Tupolev chiqqandan keyin aytgan ekan-da, bu qanaqa odam bu? Butun mamlakat xavf ostida, Moskva xavf ostida bu Pushkinni Yevgeniy Onegini. Buning uchun yo bir buyuk jasorat egasi, yo o'lguday bir qo'rqoq odam bo'lish kerak deyapti. Qiziq, qiziq falsafa. Qiziq tashxis. Ya'ni odam to'liq tushkunlikka tushib bo'lgandan ham unga farq qolmaydi yoki juda qo'rqmas bo'lsa unga farq bo'lmaydi. Demak, unisidan yo'q bunisi. Hali aytadi, u qirradan bu qirraga. Shunday. Qiziq. G'ayritabiiy. Bu odam g'ayritabiiy, fantastik bir g'ayritabiiy. Bekorga o'limigacha sobiq ittifoqni boshqarish. Odamlar yig'lab tasavvur qiling. O'lganda. Konslagerdan bu mana shu Stalinning aybi bilan 10 yillab qamoqda o'tirib chiqqan odamlar endi nima qilamiz, otamiz o'ldi deb yig'lagan ekan. O'ylab ko'ring. Bu odamlar o'zini tankni tagiga tashlagan za Stalin deb. Bu qanday u odamlarning ongini o'g'irlashni o'ylab ko'ring. Mutlaqo tushunib bo'lmaydi. Mana shu Gitler bilan ular juda bir qondosh darajasida. Shunday. U ham shu nemislarning qalbiga shunchalik kirib borgan. Shunchalik kirib ketish uchun u qanday bir odam bo'lishi kerak? Yana qarang, aktyorlik o'zi ajoyibda ikkala va deyarli bir davrda boshlangan. Deyarli. Masalan, Gitler 23-larda boshlagan bo'lsa, 23-lardami? Ha, shu. Endi 19-da u ham o'sha partiyaga ar kiradi urushdan keyin. Deyarli bir vaqtda boshlagan. Shunday. Endi Gitler sal yoshi kichkinaroq. Endi 10 yosh. 10 yoshga kichkina bo'lgan. Va 10 yil oldin qazo qilgan. 10 yil oldin. Xitoy aka, sizga kattakon rahmat. Keyingi ko'rishuvda ko'rishguncha salomat bo'ling. Azon TV reklama bo'limining telefon raqami 97 bilan 769 66 66.